Olsa uniyem bir yolga koyamız inşallah. Nasıl savdo? Nasıl savdo? Uniyem yolga koyamız inşallah. Nasıl? Özür labo bizde abonacılar labonu yaxşı görür. Damazdı labonu. Çünkü bitti birinci kigen mücazge bir kanakadır bonus verin. Bonus mu? Törtte balon padar ki. Yumuşak balon. Ha, törtte yumuşak balon savgu. Hacı yine bitti hafta salonumda yapamam. Beş deydi. Üçte kol. 1000 dolar zararga alıyorsun lan bunu. Uyuyam dostlarım hani. 8650 dolarga olinganiken 7650 dolarga beri varaman. 7500'e beri varaman. 1000 dolar skip. Ha, 2000 bilan çıkadı. Top toza maşan. Masla masla iken. Yengi masla iken. Rabotçı hisoblanadi. 11 bin yurgan maşan, bu yurulgan maşan hisoblanadi. Pulga 7500 dolarga beri varaman. 20 ya. Kraskası bor, metaniyam bor. Aka, 12 minlik maşında 13500 dan 14000'dan çıkan davrları öttü. Keçe edik 20 yaşta. Bana bugün 39 yaşta. 19 yıl kandı öttük etti. Bir köz açtığı yumdik böyle. Gentra avtomaşinamız özümde namımda turuptu. Özüm mingan maşın. 84 bin kilometre hazır probege kurcat turuptu. Lekin hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Lider Auto City'ye yetib keldik. Bugün judayam katta yangilik bo'ladi. Bu avto kredit tarixida bo'lmagan deyapti. Qani ko'ramiz akalar. Buning uchun video diqqatli bilan ko'ramiz. Hamma savollar berib o'tamiz. Sizlar yozgan kommentariyaga yozgan savollaringni ham iloji boricha berib ketish harakatidan bo'laman. Like bosib kanalga obuna bo'lib ketinglar. Afsona TV obunachilar uchun biz har doim harakatdamiz akalar. Mabodo qiziq bo'lsa pastdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib Afsona TV'dan ko'rdim deb bemalol chiqsalaring bo'ladi. Akalar, trading xizmatlarini yo'lga qo'yilgan. Mashinangiz bo'lsa bemalol mashinangizni olib kelib, topshirib pulini pichib, keyin yetmaganini xohlasangiz avtokreditga, xohlasangiz naqd pulga xarid qilishingiz mumkin. Bizni Rahmonali aka kutyapti. Videoda diqqatli bilan ko'ramiz. Obuna bo'lib ko'ringlar akalar, biz sizlarga har doim yangi videolar ko'rsatishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar akalar. Xo'p, mikrofonlarimiz start. Rahmonali aka ham startda turibdi. Videoni boshladik. Kelaveringlar bo'lmasa. Assalomu alaykum. Birinchilardan bo'lib keldim. Aka, tuzingmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamay? Qandaysiz? Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qandaysiz aka? Rahmat, Xudoga shukr. Bitta mikrofon tag'amizda dar savollar berib o'tamiz. Bemalol. Qandaysiz aka? Zo'r aka, o'zingiz tinchmi? Charchamay? Bugun qanaqa yangiliklar bo'ldi? Primo ketaveramizmi? Yomon ketyapmiz aka, biz yashirmaymiz-ku. Xalta yashirgan sirimizni nima qilamiz? Allohdan yashirmasa bo'ldi-ku. Shunday aka. Nima deysiz aka? Tinchmisiz? Bolalar kelibdi jarqada. Tamam, kelaveradilar endi bitta-bitta kelaveradilar. Mana yangiliklar tayyorlab qo'ydingiz aka. Yangilik bonuslar bor. Xudo xolasa narx-navolar bilan yurtdoshlarni tanishtiramiz. Aha. Yana qanaqadir kommentariyada berilgan savollar bo'lsa, birinchi o'rinda javob beramiz, xudo xolasa. Videoda ko'rib qoldim. Yaqinda Instagramda ham ko'rib qoldim. Ko'pchilik men o'zim ko'rmadim, bitta aka ko'rsatdi. Rahmonali aka uni tark etadimikan degan savollar ham kelyapti. Bu haqida nima deya olasiz aka? Aka endi obshiga javob berasizmi? Obshiga javob berganmiz. Obshiga javob berasiz. Mana do'stim ham yetib keldi. Mana Buxoro. Ey Buxoro deydi-ku. Akajon Teleman qo'rqur mekuna. Yo'q. Aka Buxoroda yurganmizda. Buxoroda yaxshigina mehnat qilganmiz, xizmat qilganmiz, ishlaganmiz. Buxoroda tuzini yeganmiz, Buxoro xalqini boshimiz osmonga rahmat barchalariga. Şuna bizde yaxşı kütü alışken, biz yaxşı mehnat qilganmiz bu yerde. Buxoroda ham bo'lgansiz? Ha, 2 yil Galasiyo. Xorazmda ham bo'lgansiz? Ha, Galasiyo degan joyda yashaganman 2 yil Buxoroda. Buxoro sentrida ham yashaganmiz. Galasiyoga yashaganman deysizmi aka? Shunday Galasiyoda yashaganman. Mikrofonchi? Bilmagandim aka, endi eshitibman. Yo'q, Galasiyoda 2 yil yashaganman aka. Galasiyo xalqiga Rahmon akamizdan alangali salom. Yo, ne tolga Galasiyo, Buxoro xalqiga. Men o'zim Galasiyoda turganim bilan kunimiz Buxoroda o'tganda bizda. E, mana avtotoshkentmiz sizniki. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchab yuribsizmi aka? Xo'p, Buxoroda ham 2 yil yashaganmiz aka, sentrda ham yashaganmiz, Galasiyoda Kuchkamar degan joyda yashaganmiz. Meni ko'rib turganlarda alohida salom, meni tanib turganlarda aka. Juda ham yaxshi mehmondo'st xalq, yaxshi xalq. Aka, xudo xolasa sizni yana Buxoroga kutamiz nasib bo'lsa. Inshaalloh, inshaalloh. Katta-katta bir proyektlar bo'lsa, katta-katta bir bizneslar bo'lsa, albatta boramiz, xalqqa manfaati bor. Bir yaxshi bir bizneslar bo'lsa albatta Buxoroga ham boramiz, qilamiz birgalikda, to'g'ri emasmi? Birga birgalikda. Mana aka, mana aka. Mahmudjon o'z kanalini glavniysi mana keldi. Rahmat. Taqib qo'yib men ham. Aka, yana meni gapga qoldirasizlar-da, aka munchoq qilib taqib olibsizlar deb turib. Bor narsani tanijoningiz sog'mi aka? Zo'r aka, Allohga shukr. Sizga hamma narsa yarashadi. Yarashadi. Bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi? Yo'q, yarashadi.
Bo'lardi. Nima qilamiz? Demak, Mahmudjon kanaliga assalomu alaykum deb qolamiz, aziz yurtdoshlar. Mana bugun yana yig'ildik. Afsona TV kanali Islomjon ukamiz. Xo'sh, Mahmudjon ukamiz, Mahmudjon o'z kanalininki İsmimiz nima edi? Shohruxbek. Shohruxbek. O'zining original ismi Shohruxbek. Shunday bir yaxshi ismi bor, qaranglar. Men Shohruh desam tanishib etdi. Kim u deydi? A, Mahmudjon bor. Yo, oti Shohruh deydi. Ko'pchilik bilmaydi. Bek Buxoro kanalidan mana aka ukamiz O'tkirbek. Tanajonlari sog' bo'lsin va Toshkent UZ kanalidan, Avto Toshkentdan Sunnatjon ukamiz. Jonlari omon bo'lsin. Xudo xolasa juda ham bir chiroyli video qilamiz degan umiddamiz. Bizning vazifamiz nima? Hozirgi kunda do'stlar, mashinalar haqida informatsiya beramiz. Biz mashinalarni maqtamaymiz. Mashinalar bor shu. Mashinalarimiz bor. Ha, bor narsani ko'rsatamiz. Xudo xolasa narx-navosi haqida ma'lumot olasizlar. Qayerdir sizlarga ko'ngillaringizga ma'qul kelsa, o'sha joydan olasizlar albatta. To'g'rimi? Ikki hafta kredit nima bo'lyapti endi? Darsha Hafta kredit, endi xudolisi qarang. Hozir yurtdoshlarni zeriktirmaylik. Bitta-bitta mashinalarni bir 5-6 tasini tushuntiraylik. Tars degizmi? Arasiga yana tars etib urib ketaveradi. Zerikib qolishmasin. Chunki yurtdoshlarimizning ko'pchiligi shu mashinalarning narx-navosi haqida ma'lumot olgisi keladi-da. Bizning xalqimiz ozgina shoshiluvchang. Tezroq qilib bersang-da. Narxini aytib, ha? Nima aka? Qarang, hozir bitta pachkalari bor. Shunday qilmasak, hozir nimada? Kommentariyada portlatib boshlashadi. Tez-tez narxini aytsang-chi deb shoshiladigan odamlar ham bor. Mayli. Ularga ham so'zi qolmasin. To'g'ri, aka. Keyin aka, keling bo'lmasa bu tarafdan boshlaymiz. Bo'lmaylik. O'tgan safargi videomizda o'z voqealarni aytib berdingiz. Ko'p vatandoshlarim sizga ta'ziya bildirgan aka. Bilaman. Siz o'qigandirsiz. O'qidim. Juda ham kattakon rahmat. Ben juda ham internetda mana bu YouTube'da, Instagram'da juda ham ko'p odamlar ta'ziya bildirishgan. Men rahmat deb qolaman. Jonlari omon bo'lsin. Farzandlari baxtiga ota-onasi sog' bo'lsin. Ota-onasini baxtiga farzandlari sog' bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin iloyam. Bu kun o'tadi, ketadi aka. Hammaniki. Kecha edik 20 yoshda. Mana bugun 39 yoshda. 19 yil qanday o'tdi ketdi? Bir ko'z ochdik, yumdik, bo'ldi. To'g'ri aka. Bir ko'z ochib yumganday o'tdi ketdi-da. Yana bir 10 yildan keyin bor-ku aka. Yana bir qarabmiz 59-50 yoshdamiz-da misol. Yana bir 50 yoshdamiz misol. Yana u ham o'tadi, ketadi. Hammamiz boradigan joyimiz bitta ekan. Xudo xolasa, men qo'limdan kelguncha yurtdoshlarimizga harakat qilaman, to'g'riroq maslahat berishga. Bizning inson Endi bizda hozir shunday bo'lib ketgan, o'zi biznes sohasida shunday bo'lib ketgan, moli o'tsa bo'ldi. O bechora odam ertangi kuni qiziqtirmaydi. Shunaqa bo'lib ketganda, bizlarga kerak bo'lsa majburlab sotishadi. Uni sharoitini bilmaydi, qanaqa uni oilasida. Endi bizda odamlarimiz aka nima deydi? Bir qiziquvchan odamlarda havaskor odamlar. Albatta. Havasiga bir xil olgisi keladi, havasiga bir xil qilgisi keladi. Kerak bo'lmasa ham og'iz keladi. Haqti hali vaqti yetib kelmagan bo'lsa ham og'iz keladi, mingiz keladi-da. Misol, og'iz keladi. Xuddi o'shanda aziz yurtdoshlar, men nima demoqchiman? Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. Shoshilish kerak yo'q. Shoshilganimiz bilan ham barib boradigan joyimiz bitta. To'g'ri aka. Bitta joyga boramiz. Faqat shuni iltimos qilib qolgan bo'lardim yurtdoshlardan. O'ziga kerak bo'lgan narsanigina olsinlar. Kredit ekan deb turib, kirmoshinni ham kreditga olyaptilar. Aka telefonni ham kreditga olyaptilar, velikni ham kreditga olyaptilar. Bu ketishda biz butun hammamiz kredit. Ha, bugun butun yurtdoshlarimiz hammasini kreditga tiqamiz. Bo'ldi. Keyin yeyishga noni qayg'u bo'lib qoladi-da, tushuntiribsizmi? U kredit to'la olmay, ertaga uyidan kelib Haliga televizorda olib ketgani kim, telefonda iCloudga tiqib qo'ygani kim, mashinani bank borib olib ketgani kim, uyidan chiqarib haydagani kim, o'shanaqa bir yomon og'ir ahvolga tushib qolinadi-da. O'sha uchun yurtdoshlar, aziz aka-uka, opa-singillarimiz, sizlardan iltimosimiz shu. Kerakli narsani olinglar. Ehtiyojingiz bor narsani. Havasaki narsa olmasliklaringizni maslahat bergan bo'lardim. Bir uka sifatida, aka sifatida yoki do'st sifatida akajon eshik mehmon keldi shekilli, eshikka qarang. Mehmon bir nima deydi?
bir jigar sifatida, do'st sifatida bir aytgan bo'lardim. Kerak bo'lsa, zarliyatchilik bo'lsa olinglar. Mashinani. Ha, mashinami, uyimi, telefonmi? Endi telefon degan narsa bu zarliyatchilik emasda, bu moda narsada bu. O prosto telefonda ham odam kuni o'tadi, oddiy telefonda ham. Misol. Mana 16 chiqqani qancha bo'ldi? Olmayman. Mana aka, shu 15 ta yuribman. Misol. Buni ham 1 terabayt bo'lganligi uchun o'zimniki 14 edi, pamyati kichkina bo'lgani uchun 15 oldim. Atak menga kerak emas bu telefon. Ochiqcha gap. Insonni o'zini hurmati bo'lmas ekan, matohi bilan qilingan hurmatni bir tinga ham qimmat keragi yo'q deb o'ylayman. To'g'risida, uka. Siz hozir men oldimga vertolyotda kelsangiz ham, shu Mahmudjonsiz. To'g'risi, shu Sparkda kelsangiz ham, bir Velikda kelsangiz ham Mahmudjonsiz-da. To'g'risi. To'g'ri aka. İltimos qilib qolgan bo'lardim yurtdoshlardan bladnoyligi uchun maqtanish uchun men aka men bu gelik degan mashinalarni kerak bo'lsa 5 yil oldin olardim. Men kerak emasdi, ehtiyojim yo'q edi. Bolalar prosta oling aka, oling deb turib tug'ilgan kunimga sovg'a qilishdi shuni pulini. Men shu uchun oldim. Men kerak emas, men jentrada ham yuraveraman. To'g'risi, shu buzilib qolmaydigan bir komfort salgina bor mashin bo'lsa bo'ldi-da aka. O'sha ham oborib olib keladi, u ham oborib olib keladi. Shu eski mashin bo'lmasa, shu buzilib qoladigan ko'chalarda buzilib qolib, nima deydi, sovuq kunda sovqotib qolib, bir yomon ahvolga, yomon ahvolga tushib qolmaydigan mashin bo'lsa bo'ldi-da aka. To'g'ri aka. Ochiqcha gap, men qiziqmayman, u bir endi imkoniyat borligi uchun oldim. Lekin men qarzga olganim yo'q, yo kredit qilib olganim yo'q uni. Lekin shu darajaga yetkunimcha men mehnat qildim, o'sha kreditga narsalar kerak narsalarni oldim. Aslida men kredit olganim foydalanishga olganman men. Men nimamdir kreditga olmaganman. Ochiqcha gap, men kreditdan foydalanish uchun kredit olganman. Aylantirish uchun. Aylantirish uchun kredit olganman. Ko'zim yetgani uchun olganman. Maqsad aniq bo'lganligi uchun olganman. Tavakkaliga kredit olmaganman. Tavakkaliga kredit olmasliklarini maslahat bergan bo'lardim. Endi esa mashinalar narx-navosi bilan tanishtiramiz i mana 4 ta kishilar meni savollar bilan ko'mib tashanglar. Beringlar, xalqni qiynaydigan savollarni beringlar, men ularga chiroyli-chiroyli javob beray. Aka, qachon valyutni ochiladi? Gentra avtomashinamiz o'zimni nomimda turibdi. O'zim mingan mashin, 84 ming kilometr hozir probega ko'rsatib turibdi, lekin aslida yo 78 ming yo 75 ming shu atrof yurgan. Sababi tablosi boshqa mashinniki yoqib qo'ygani uchun navorot qilingan mashinada shuni tablosini qo'ydirganman. O'zingiz minganmisiz? O'zim minganman bu mashinada 502 raqami. Xo'p. Pitnosi bor. Kapotidami, qayerdadir bor edi pitnosi. Kraskasi bor. Xo'p, bu avtomashina 4,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 5 million 794 ming so'm tashkil qiladi. 22 bu? 22. Mashin yaxshi, navorotlari bor. American Fara Malibu rul, Malibu bar, tonirovka. Ha, 4 ta yumshoq, 4 ta yumshoq archa baloni bor, tonirovkasi bor. Ishqilib biroz narsalari bor. Buni hamma yo tayyor ekan-da. Tayyor, to'g'ri minaydigan. Narxlarga o'zgarish bo'ldimi aka? Yo'q, shuna qotib qoldi. Shuna to'xtadi. Qachon valyutni ochilsa, o'shanda tushishi mumkin. Nima shu haqida savol bersam javob bermayapsiz aka? Aka, valyutni endi savol berish uchun aniq odamzod bilish kerak-da, aniq narsani. Aniq bilmagan narsaga yolg'on ma'lumot berib qo'yish kerak yo'q. Valyutni hali beri ochilmaydi, yo'q. Chunki bizga informatsiya yo'q u haqida. O'sha uchun Somovoydamiz. Somovoyda hozir ketyapti. 12 ta viloyatga aka? Shunday, 12 ta viloyat bemalol kelishlari mumkin. Mana bu Gentra avtomashinamiz. Bu 2023 yil. Bu avtomashinamiz metani bor, kraskasi ham, kraskasi toza ekan. 17500 km yurgan. 17462 km. Buni tan narxi 15500 dollar. 23 mashina 17000 yurgan avtomashina 15500 ga yomon emas. Bozorda ham solishtirib ko'rsinlar. Metani ham bor yana, tim bo'li. Ha, 23 yil mashin 17000 km yurgan. Abizlari bor. Ha, hammasi bor. Hamma narsasi bor. Qani bu shapkasini otasi luki ham bor ekan. Ham bor. Ha, luki ham bor ekan, mana achkisi ham bor, shapkasi ham bor. Qo'shib beramizmi aka? Qo'lliklari ham bor. Bu avtomashinasini, bu avtomashinamizni bosh to'lovi 3700 dollar bilan chiqadi. Bemalol kelib ketishlaring mumkin. 3700 dollar bilan. 17,5 km yurgan ekan-da. Ha, 17,5 ming km yurgan.
Tan narxi 15500 dollar naqd pulga bo'lsa, kelib olib ketaverasizlar do'stlar. Bemalol. Kelinglar. Bularni Zoyirjonning oldiga kelsa, ko'nglini olsalar, albatta Polik bilan benzini Lider Avtositidan beriladi hamma mashinaga. Rabotchi bo'lsa ham. Ha, farqi yo'q. Polik benzin beriladi. 20 litr benzin. Beriladi, chunki benzinni men o'zim qo'yganman odamlar o'chib qolmasligi uchun. Zaporojets. Chunki mashinalarda hammasida ham benzin bor emas. To'g'ri. Biz nima deydi? Bu salondagilar 0 benzin bilan beradi, 0. O'sha uchun 0 bilan keladi bu yerga. 20 litr benzin quyiladi, bu 20 litr benzin bilan bemalol Sirdaryo Jizzaxga ham boraverasiz. Albatta. Ochiqcha gap. Любой joydan yo'ldan benzin quyib olish uchun yetarli. Polikni qo'yib qo'yibman nimaga? Oldimiz qish loy bo'lib qolgan, misol suv oyog'i bilan glamga oyoq qo'ymaslik uchun bu narsani qo'yib qo'yibman. Ochiqcha gap. Buni olib tashab turib men 50 dollar yana narxidan o'tib bersam bo'ladi. Lekin bu odamlar uchun kerakli narsa. Baribir oladi. Baribir oladi. Luchis podarka shu narsa. Asosiyda. Balon ham mana charmxo yumshoqgina balon mana. O'zlaring bilasizlar charmxoni. Yumshoq balon, buni misol Zoyirjon bilan kelishsalar qo'shib ham olishi mumkin, xolasalar olmasliklari ham mumkin. O'tib berishi kerak, shunday. Monitor ham bor, xolasa monitorni ham qo'yib ber deb kelishishlari mumkin. Kelishishga bog'liq do'stlar. Kelishishga bog'liq. 10 so'mga olasizmi, 5 so'mga olasizmi, kelishib turib olaverasizlar do'stlar. Bo'lardi. Hozir bitta pachkalari ham bormi aka? Bor, bor, aka bor. Har xilidan bor. Yurtdoshlarni kuttirmaslik uchun bosib bosib ketaveramiz. Bo'ladi. Xo'p, bu avtomashinamiz 2022 yil 30700 km yurgan, 100% toza kraskasi 4200 dollar bilan chiqadi. Benzinda ekan. Ha, benzinda turibdi. 4200 dollar bilan mashin tip-tiniq, akkuratni mashin, 30000 km yurgan. Yangi salafan deb bo'lmaydi. Albatta. Men qayron qolamanda, bir 3-4 ta akalarimiz bor. Endi ko'rib turamiz. İltimos 1000 kilometrdan 5000 kilometr 1000 kilometrdan nariyagi salafan masla deyilmaydi. Salafan maslani bilmasa bilib qo'ysin bir 2-3 kishi. 15000 yurgan, 20000 yurgan, 30000 yurgan mashinada yangi masla manaka deyapti-da. Qana qilib masla bo'ladi? Masla bo'lsa maslasi olinmagan bo'lish kerak. Ha. U masla narsalar, minilmagan narsalar bu 100 kilometr, 200 kilometr, boring 500 kilometrgacha bo'lsin. Avtosalon. Mayli, masla, to olib kelguncha avtosalonga. Kimdir vodiydan olib kelgan bo'lishi mumkin, kimdir Sirdaryodan olib kelgan bo'lishi mumkin. Endi 100 o'zi 50 kilometr, 100 kilometr narsalar, boring 200 kilometrgacha bo'lgan o'sha masofadagi narsalar masla deyiladi. Aziz yurtdoshlar, kelinglar, aka-ukalar, mashin bilan shug'ullanadigan jon jigarlar 20000, 30000 yurgan narsani masla demanglar. Endi bu mabodo kimgadir yoqmagan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Lekin bu haqiqat bu. Bu haqiqat. Bu mashinalar rabochi hisoblanadi. Men hali yangi masla mashinga ham garantiya bermayman. Men faqat kraskasi yo'qligiga garantiya beraman. Men kraskasini tekshirib olaman. Kraskasiga, probegiga javob beraman. Lekin qanaqadir motori, korobkasi, qanaqadir pachivniga yoki farasi yoki qanaqadir bir joyida problemasi bo'lsa, u narsasi zavodskoy bo'lsa, biz u narsaga javob bermaymiz. Aziz yurtdoshlar, o'sha narsani to'g'ri tushunish kerak. Javob, garantiya deb turib, uni ichidagi narsani qayerdan bilasiz aka? Hozir odamga garantiya bo'lmayapti. Yo'q, qolayapti. Zaboni bor, ayta olmayapti. 10 minutdan keyin kasal bo'lishi mumkin deya olmayapti. 10 minutdan keyin bir joyim og'rib qoladi deb ayta olmayapti. Zaboni bor odam. A bu temirku bu. 100 kilometr yurgandan keyin nima bo'lishi mumkin? 1 kilometrdan keyin nima bo'lishi mumkin? Hech kim bilmaydi. Hech kim bilmaydi, akajon. O'sha uchun Gentra avtomashinamiz haqida mana ma'lumot berdik. 500 kilometr, 1000 kilometrgacha yurgan mashinalarda mayli masla desalaring yarashadi. Lekin 20000, 30000 yurgan mashinalarda mashinchi aka-ukalarimiz ayrim qo'shtirnoq ichidagi iltimos masla yangi salafan deb turib aytmanglar. Kerak emas, uyat bo'ladi. Yo'q. Qiziqtirish uchun-da u. Kerak emas u narsa. Yangi masla narsani ko'rmagan bo'lsangiz, kelsa bir ikkitasi kelsa ko'rsatib qo'yaman. Yangi masla narsa qanaqa bo'lishini. Yo'q. Prosta bizda maqsad shunday bo'lib qoldi, hozir butun biznes sohasida yolg'on. Odamlarga shu pul topsa bo'ldi-da, faqat yolg'on. Umrimiz yolg'on bilan o'tyapti-da. Shu yolg'onchilarni ko'rsam, uje asabim qo'zib, ana bu
nerişt qiladigan bo'lib qoldim-da, o'sha uchun biznesni ham tark etmoqchiman aka. Hozir pullarimni tikib qo'yib, shu tinchgina shu kvartiradan pul keladimi, arendadan yoki bo'lmasam bir uy olib sotib, bir 2000, 3000 qo'yib sotib yuramanmi? Shu aka, men shu uyda 60 mingga olganman, 3000 qo'yib bering, 63 mingga ola qoling sizga deb turib, halol shunaqa bir borini bor aytib, mana uy kraskasi deysizmi? Probegi yo'q bu uyda. Eshigi alishgan bo'lsa, alishganini ko'rasiz. Unitazi singan bo'lsa, singanini ko'rasiz. Bor uyi mana shu uy. Ko'rib qarab oling, yoqsa oling akajon deb turib. Chilingan joyi yo'q. Ha, urilgan joyi yo'q. Kuzuf almashmagan uyda. Balonlari joyida turibdi, ko'ring. G'ishlari joyiga. Ha, g'ishlari joyida. Ha, yorilib ketmagan deb turib. O'shandaqa shu narsalardan charchadim. Masalan, shunday joylarga boramiz. Oddiy misol, opajon, bir 3 kilo olma bering desangiz, u bechorani ham tushunaman. Lekin shuni aytsa bo'ladi, ukajonim, sizga mana shu narxdan tushib bera olmayman, lekin sizga chirmagan, chirigan, irganini sob bermayman. Toza narsa. Toza narsa beraman deb turib aytsa, odam oladigan odam rozi bo'lib oladi. Lekin 2000 so'm, 1000 so'm qaytadimi yo'qmi, ichiga chirganini savoradi, uyingga olib kelib shuni ochsang, xafa bo'lib ketasan. Odamlarimiz aldatganligidan, bir-birimizga yolg'on gapirayotganligidan xafa bo'lib ketasan-da. Pul uchun nimalar qilmayapti? Kimlardir aytadi, majbur deb turib. Majbur emas. Hech kim ishlasiga majbur emas, aka. Yarimta non bilan kuni o'tadiganlar ham bor. Odamlarni aldab turib kunini o'tkazayotgan yo'q shular ham. Ochiqcha gap. Ha, biz o'zimiz borganmiz, mana ochiqcha qilib aytadigan bo'lsak, biz Surxondaryoda qishloqda qarindoshlarimiz bor. Qishloqda Vaxshvor degan joylar bor, misol. Haliga Lukka degan joylar bor. Bir juda ham bir qishloqlik joylarimiz bor-da, Surxondaryoda. Hattoki o'zimizni shahardan chiqib, ular teragidan arqini ham uncha bilishmaydi-da. O'sha vaqtlarda meni ko'zimda oldiga bo'lgan narsa, necha yillab shu teragida o'stirgan odamlar-da. Shu teragingda dedi, menga dedi 30 ming so'mdan ber dedi. Ana shaharda dedi 35 ming so'm turibdi dedi, sen 30 ming so'm ber dedi. Shaharda 100 ming so'm o'zi. Bu bechora dehqon-ku, uncha narxiga bormaydi-ku. Ola qol dedi. Ko'zim bilan ko'rganman. Ko'zim bilan ko'rganman shu narsalarni. Yarim pulidan ham kamiga olib ketganini. Kambag'al bo'lsa ham mana yog'i to'q o'shalarda. Kambag'al odam bo'lsa ham borki, ol deganlarini ko'rganman o'zim. Bu monza mart beladi aka. Ha, aka shunday. Kambag'al mart. Aka, har xili bo'ladi. 5 qo'l barobar emas deb turib bekorga aytmaydi. Kambag'alda ham bor, non insofini yeydigan, boyda ham bor, hammasidan bor aka. Prosta iltimos qilib qolgan bo'lardik, bu 5 kunlik dunyoda aytib soting, 10 so'mga oldingiz, 10.5 so'm ber deb soting. Ishonsa olsin, ishonmasa boshqa joyga boraversin. Bu demak, Monza avtomashinamiz 2023-yil. Probegi 11271 km yurgan, kraskasi top-toza, naqd pulga 17.5 ming dollar olib ketaversinlar. Mashina 11000 km yurgan. Bosh to'lovi 5200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 6680 ming so'mda tashkil qiladi. Mana 11000 km yurgan, 23-yil, top-toza mashina. Maslamasli ekan. Yengimasli ekan. Rabochi hisoblanadi. 11 ming yurgan mashin, bu yurilgan mashin hisoblanadi. Xo'p. Gentra avtomashinamiz, kraskasi bor ekan. Xo'sh, orqa krilloda kraska bor ekan. Orqa krilloda. Xo'p, demak, bu avtomashinamiz 2022-yil naqd pulga 14 ming dollarga olib ketaversinlar. Probegi 44 ming km yurgan. 44782 km. Bosh to'lovi 3.5 ming dollar bilan olib ketishlari mumkin. Benzinda. Ha, masalan, mana 40 ming, 30 ming, 20 ming yurgan mashinalar adashmasam 95% bular parod qilmaydi. Bular uyaltirib qo'ymaydi. Qanday mashinalar uyaltirib qo'yadi? 80 mingdan o'tgan mashinalar. 100 mingga borgan. 100 mingga borgan mashinalar, chunki xadavoy yetib keladi, qaysidadir korobkasi yetib keladi, qaysidadir motor joyi yetib keladi. Uju ana shunaqa joylari yetib keladi aziz yurtdoshlar. Nachtga necha pul aka 14 ming dollar aka 2022-yil. Borsinlar bozorda ham ko'rsinlar,
Vodiyni ham bozorini ko'rsinlar. 14 ming dollarga 22-yil yomon emas narx ekan. Adashmasam agar. Xo'p, bularda ham bu qanaqa mana bu? Qaysi? Bu oq. Mana shu ko'ramiz aka. Ana shu yerda qog'ozi bor ekan. Olib bering aka, xizmat bo'lmasa. Do'ppilari bilan do'stlar. Mo'ylovlari bilan. Mo'ylovlari bilan. Shunday. 20 litr benzini ham bor endi. Xo'p, demak, bu avtomashinamiz 2022-yil bu ham. 28 ming kilometr yurgan. Boyagini mana 44 ming yurgandi. Bu 28 ming kilometr bo'lgan. Bu ham 22, u ham 22. Unda ham kraska bor, bunda ham kraska bor, pitnosi bor ekan. Pitno degani mana shunaqa joyi yo, mana bunaqa joyi bo'lsa pitno deyiladi. Bitta detalda bo'lsa kraskasi bor deyiladi. Bu avtomashinamiz 14600 dollar. Naqd pulga. Kreditga bo'ladigan bo'lsa 3800 dollar bilan chiqadi. Barcha xarajatlari ichida. Oylik to'lovi 5 million 790 ming so'mni tashkil qiladi. Do'stlar, aytib-aytib ketaveramiz. Kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa, Rahmon aka, bitta hozir trading xizmati ham bormi aka? Bor. Bemalol eski mashinasini mana bu bechora 3ta 2ta mashinada, ikkitasi o'sha bitta skidka qildi. 4 oydan beri turibdi. O'tgan safar aytdim, 3,5 oy, 3 oy bo'ldi deb turib, 3,5 oy bo'ldi turibdi. Mana shu mashinalarni 1000 dollar, 1000 dollar kamiga olib ketaversinlar. 2000 dollar bilan kimga kerak bo'lsa mana olib ketsin. Spark. Spark. Naqd pulga 7,5 ming dollarga berib yuboraman. 20 aka. Kraskasi bor, metani ham bor. 153 ming kilometr yurgan. 2000 dollar bilan beraman. Oylik to'lovi 3 million 100 ming so'mdan tushadi. Ana. Metani ham bor buni? Metani ham bor. Mokri. Mexanika. Mexanika. 20. Bu Sparkimiz. Bu ham metan. Metani bor, kraskasi ham bor. 179 ming yurgan. 8650 dollarga olingan ekan 7650 dollarga berib yuboraman. 7,5 mingga ham berib yuboraman. 1000 dollar skidka. Ha, 2000 bilan chiqadi. 2000 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 100 ming so'mni tashkil qiladi. Endi 1100 dollar bo'lib turma aka. Shunday aka. Endi foyda bor joyda zarar ham bo'ladi-da. Albatta. Fuchi bu. Bu avtomashinamiz 2022-yil metan. Ha. 3250 dollar bilan chiqar ekan 3000 dollar bilan 2800 dollar bilan ham qilib beraman. Buni ham 500 dollar zarariga beraman. Aha. Xo'p, 2022-yil kraskasi, pitno bor, metani ham bor. 39 ming kilometr yurgan. Mashinani o'zimiz 10 ming dollarga olganmiz. Vaqtida 9000 dollarga berib yuboraman. 1000 dollar zarariga olaversinlar buni. Ham do'stlar mana. Shunday. 22-yil lekin. 22. Xo'p, 2,5 ming dollar, 2700, 2,5 ming dollar bilan berib yuboraman. Oylik to'lov 3 million 700 ming so'mdan tushadi. Ana sizlarga. Rabochiy so'raganlarga. Mexanika 2019-yil Gentra mexanika. Bu avtomashinamizda metani ham bor. Kamiga kraskasi ham bor. Aha. 176 ming kilometr yurgan. Oh! Aziz yurtdoshlar. Naqd pulga 10,5 ming dollar. O'zi 10,5 mingga olingan. 19. 19. 10 ming dollarga olsinlar. Bosh to'lovi 3,5 ming dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million ham emas, 3 million 900 qancha ham? Yo'q. 3 million 900 ming so'mdan Gentra mana ekan, mexanika. Mexanika. Zoir aka, sizlar bir aksiyalar bir qilib berasizmi, vatandoshlar? Zoir aka, hozir indalmayapti o'zlar hamma aksiyani. Gentra 2020-yil. Aha. Xo'sh, avtomat korobka. 75 ming yurgan. 75 ming yurgan, kraskasi bor. Mana, rabochiy mashina so'ragan odamlar uchun. Trading qilib yangi mashinalarga olib qolaverganmiz. Bank ham nima ham bo'lar, naqd pulga yo'q. 75 ming yurgan bu avtomashina, naqd pulga 11400 dollar. Avtomat korobka 2020 aka 11400 dollarga yomon emas shekilli. Bozorda ham bir solishtirib ko'ringlar. 20 avtomatni 10 mingga bermasa kerak. Vodiyda. Yo beradimi? Yo'q. 20-yil avtomat 75 ming kilometr yurgan. Narx-navoni solishtirib ko'ringlar yurtdoshlar. Eng yaxshi. Ko'rayotganlar bozorni juda yaxshi biladi, aka. Yo'q, to'g'risida. Ko'rsinlar mana. Qancha qilib beraman deb asosdan? 11400 dollar. Yomon emas 20-chi. Boshlang'ich to'lov chi buni? Boshlang'ich to'lov 2800 dollar bilan olib ketsinlar. 2800. Avtomat korobka mana, aka. Faqat benzinda. Oylik to'lov 4 million 875 ming so'mdan. Ana, aka. Yomon emas, jigarlar. Mana yana bittasi. Voh, bu ham ketdi. Bugun aksiya qo'yganman, mashinalarni aksiya qo'yganman. Ha. Hozir yana bitta avto salonimni yopaman. 5ta edi, 3ta qoluvdi. Aha. Bir 3 kunda ichiga yana bitta avto salonimni yopaman.
Maşınlarda özünü tan narxiga qo'yib yuboraman. Bir 60 dona maşın var, o salonda yam. Hafta salonu yok forası yendi, ki? O yendi namı sır. Qayda o Toshkentda mi? Ha, o yam Toshkentda. Onu yam yapaman. Bitti ama şu katta hafta salonum işledi. Şunu gülletes. Ha, şunu işletip koyaman. Onu yam yurttaşlarga kaldıramız. Aka tark etin deseler, ben tark etemem. Aka bitti soru verip geçeş yüceğe. Instagram'da keçe kurup kaldım, post kaldırıp siz. Yılda ahırda men ücret yapamandı etipsiz de. Aka men barkı, bundan barkı 3 ay, 5 ay oldun yapı varmak şeydim. Açıkça gel, bana kereyemez. Çünkü ucu bu narsada köp narsalar var, hakikatte, hakikatke hakikat bilen karar olmaya digen adamlarım cüde köp. Aka. Kiyin hakke hiç kaçan kün yok. Elbette. Rastgöy adamga hiç kaçan kün yok. Uşu uçun ben uzu umman bu biznesi terk etmek çeydim de. Bu maşine biznesi mi? Maşine biznesi, hafta salonda hammasını terk etmek çeydim. Abiyette ki 60'ta 70'te adam işle yaptık o. Maile o adamlar diyeyim başka iş bilen tamırlar ben. Başka işler açamam. Bari başka biznesleri kılamam. Prostum yani bitti vicdanım kinalgen cahaya bırakı. Bazılar bana komentarıda okuganımda bizde bank de böyle şatta. Bizde maaşı maaşında 10 bin olsak 10.400'ga satamız. Ya 10.300'ga ya 10.500'ga satamız. Bitti maaşından 300-400 dolar pul koladı. Bunu hafta kreditçiler hem biladı. Onlar hem şu ahval eke. Misal da. Şimdi ben aytmoqchi bo'lganim nima? Faizi. Faizdi bank koyadı. Lekin bizde faizçiler dediler. Bizde rubo dediler. Yana bir narsa dedi. Doğrusu, ben uşa narsalardan bezor bo'lib ketdim. Uşundaki gap sözlerden. Bu halol işletsen hem var ki özün. İşinde halol kısın hem kün yok iken de. Uşundaki bir negatifçilerde dastıdan. Yaman göylemi yok. Ondan göre bu işte tark etsem, daha onu tark etardım. Lekin şu maşın olaman deyip yürgen insanlar ki, hayırlarga müracaat kıladı. Yani ana 70% maşinliklerge müracaat kılışadı mı? Odamlarda kidiriyordun, eşiklerini almıştırıp satıyordun, prabegini. Özümde tanışlarım kidirip gittiler. Kelip. Özü yüzü. Ya 70 bin yürgen maaşında 20 bin düşürüp op gelenler. Misal. Ben prabegini tekşirttirip o maaşınlarda Instagram'a koyduğumda bana 70 bin yürgen aka olduyuz. Prabegi 20 bin de turgandı. Bana 70 bin deyip sizge sattık, oldunuz dese. Menga yoktu, böldü. Menga 50 bin yürgen mi, 100 bin yürgen mi farkı yok. Menga yoktu, ben ol yapman. Sama gülüm ya. Dip aytken uşa adamda. Ben uşa maşında uzun pulu geç. Zararga bilsen beri varmak çeydim. Lekin uşa adamga yoktu misal. Keliştirip şu adamga arzon kılı beri vardım. Mesela ol yaptık o adam. Aldamasın hem ol yaptık o. Rost yapırsın. Rost yapırsın hem ol yaptık. Doğrumuz oluyor can. Eğer avtokreditte terk edin dediğin adamlar köpçülük olsa ben terk etemem. Kereyemez. Kalenterede yazıyorlar dostlar. Hakikattı. Hakikattı. Albatta yazsınlar. Barbar akukaları oladı, karındaşları oladı, konu koşunsa oladı. İlayım her bir insanın maşını ilayım nasip kılsın. Nakke oladı mı? Kreditke oladı mı? Şimdi ben uşağında adamlarımızdı. Ben tüflileri beçerim, bunday bugün, uçu bugün, malını satken, halını satken, dekkançılığını satken, kolüge 3000-4000 pulu bilen köçede maşın izlep yürgenler o şunu bir uğruge düşüp kalıp, bir maşinliklerge düşüp kalanlarının kançasını gördüm. Akacan, siz şu kampanyanın hocaynısı, sizi sözünüzü ötedi köpçöge, men pulumda haber olmayız mı, men bir dekkan adam ben, 10 gün böldü şehirde sarson bu yürüp ben, köçelerde yatıp yürüp ben, maşın beremen deyip durup aldadılar. Ne borsam özü bor, ne joyda başka adam oturuptu. Ve o sen pul bergen bolan tanımayman diye yaptı. Bana neşte leasing kampanyaları yok olup gitti. Neştesi yok olup gitti yaptı. Adamlar da aldı yaptı, pulunu şile yaptı, yok. Pulunu kidir yaptı, yığı yaptı. Koça yaptı. Ha? Bitti oğrunu koyup koyadı, bitti Robert'tı. O beçereyem, bitti centre beremen bir yıl kamalıp gelesen ise Rose'ı. Ha, manşu pulda hammasini manşu o'g'ri yeb qo'ydi. O'zi glavni o'g'ri boshqa joyda. Bir bechora bitta jentra uchun qamalib kelishga rozida. Odamlar tayoq yeyishga rozi bo'lyapti bir Spark uchun. Eshchakday qilib. Yo, to'g'risida. Ha, u bechora jentra desang bo'ldi, u birovni o'ldirishga ham rozi odamlarda. Bizga shu daraja bo'lib ketdi. O'shanday bir dehqon odamlarni, bechoralarni
pullarını kidirib yurganlar hali qancha biz ochib qo'yganimiz bilan. O'sha narsa misol boringku 70% ga qisqargandir. Biz mana shu avtosalonlarni ochganimizdan keyin bizda hali ham hozirgacha ham 20% odamlar sarson bo'lib yurganlari bor. Pulini ola olmay, mashinnikka tushib Vikipga moshina olib, o'zaro nasiya savdoga borsa aformut qilib ber, qutuldim desa, moshinni bundan olgan bo'lsa, bu bundan olgan, bu bundan olgan. Egasi vashcha boshqa odam. Cheres-cheres bo'lib ketgan moshinlar qanchadan qancha. Lekin bechora odamlar qutulyapti, moshinni aformut qilib ola olmayapti. Ishonch bo'lib turib, hamma bir-birini faqat kiydiryapti, aldayapti. Bo'ldi. Instagram'da hoz premium efir ketyapti, ko'pchilik yopmang aka, yopmang aka deb yozib yotibdi aka. Instagramda obunachilar. Aytayman aka, yopmang aka deysizlar, dekabrdan keyin o'ylab ko'raman. Yangicha qo'yaman. Ha, agar yoping aka, siz bilan aka biz maza qilamiz yopsangiz, kayf qilamiz, dam olamiz, boyib ketamiz yopsangiz desalar, men yopib yuboraman. To'g'risi, chunki anavi jonga tegib ketdi. Ribo, ribo, ribochi, protsentchi degan gaplar jonga tegib ketdi. Shunaqa negativchilarga nima deya olasiz endi aka? Ularga Allohdan insof bersin, ularga Xudodan aql bersin. Men sotmasam ham mendan tashqari sotayotgan million odam sotayotibdi. Odamlarni kidirib sotayotibdilar. Odamlarni tiqib sotayotibdilar. Hammasi ham emas, 80% deb ayta olaman. 20% ba'zi yaxshi avtokreditchilar ham bor, halol ishlab o'tirganlari ham bor. Aldamasdan. Aldamasdan mashinani boricha aytib, mashinani ustiga shu 300-400 qo'yib sotib o'tirganlar, 200-100 qo'yib sotib o'tirganlari ham bor. Men ularga tegishli emas. Ko'zim bilan ko'rgan mashinniklar bor. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, og'izdan Alloh akbar tushmaydi, inshaalloh dedi, yana astagfirullah, astagfirullah dedi, ukajonim ozgina kuting, bizlar undaqa isqirt bolalar emasmiz dedi. Boshqa deb turib, 2 haftalab, 3 haftalab ozgina kuting, 2-3 kunda mashina qilib beramiz, sabr qiling deganlarini qanchadan qancha videosi turibdi menda. So'rab oladiganlari bo'lsa, kesin ko'rsatib ham beraman. Kambag'al bolalarni aldab yurganlarini. Bu qancha yurgan bu? 150 ming yurgan ekan-a? Bu avtomashinamiz 150 ming kilometr yurgan. Aha. Kraskasi toza ekan, metani ham bor ekan. Aha. Mashin 2020 yil Gentra, avtomat korobka. Bu avtomashinamizning narxi 12 ming dollar. Metani bor. Shu uchun sal balandroq ekan narxi. Bu avtomashinamizda bosh to'lovi 3350 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 million 800 ming so'mdan tushib turibdi. Adashmasam. Aka, shu joyiga Instagramdan bitta hozir mana kelib o'qiyapman. Mana o'zi ham ko'rib turibdi, Xurshid degan bola yozyapti. Siz yopsangiz, qolgan avtokreditchilar xursand bo'ladi yozdi. Siz shunaqa bo'ladi. Aytaymi nima bo'ladi aka? Endi bizda hozir masalan gaplarga e'tibor qilmang deyapti o'sha. Yo'q, rahmat do'stlarim, rahmat jigarlarim, tushunganlaring uchun ham rahmat. Aka, bitta narsa aytaymi? Bizlar bitta mashinaga 300-400 qo'yib, o'sha naqd sindirib bo'ldik avtokreditni. Ko'p joylar yopilyapti. Hali yana yopiladi ko'p joylar. Chunki 1000 qo'yib shirasini olib yurganlar ko'pdi. Buni 1.5 ming ustiga tiqib yurganlar. U davrlar o'tdi endi. Bechora xalqni masalan shu mashinada 13 mingga olgan bo'lsa bosh to'lovini 4 ming ber, bo'ldi, ol mana mashinni. Oylik to'loving 5 million desa, aka, 12 minglik mashinni 13,5 mingdan, 14 mingdan tiqqan davrlari o'tdi. Ochiqcha qilib aytsam, endi yo'q bo'ldi u davrlar. Endi 300-400 dollarga tushib qoldimi? Avtokreditni, shu kreditga. Chunki kredit azob edi-da. 3 kun yugurardi, 2 kun yugurardi. O'zi u aslida 3 kunlik ish emasdi. Chin mehnat qilsangiz 5-6 soatda chiqarib yuborsa bo'lardi. Biz qildik-ku 3 soat, 4 soatda. Biz qila oldik-ku. Avtokredit olgan odamlar biladi, 3 kunlab sarson bo'lib yurganlar. Yana o'shanda 1.5 ming, 2 ming dollarlab kiydirilganlar odamlar. Qo'shimchasiga. Qo'shimchasiga. 3 kun sarson bo'lgani yetmaganda. Bizlar nima qildik? Kechayu kunduz ishlataydigan qildik. Bank ham kechasi bilan ishlaydi, notaris ham kechasi bilan ishlaydi. Barcha tizimni kechasi bilan ishlatib, 200 tezlikni yoqib turib 5-6 soatda chiqaradigan bo'ldik. Bunga 1.5 ming qo'yishimizga hojat qolmadi. 500-600 boshda 700-800 qo'yardik. Chunki qarasak, odamlar 1.5 ming qo'yapti. Biz 1.5 mingmiz, 1000 qo'yaylik dedik bu ishga kirganda. Boshida. Ochiqcha gap, meni xalqdan yoshiradigan ham yo'q. Men 1000 dollardan qo'yib sotdim mashinani o'sha vaqtlar. Aradan 3 oy, 4 oy o'tgandan keyin bu anavi 2000 qo'yib yurganlar ular ham 1000 ga tushdilar. Chunki savdosi bo'lmay qoldi-da. Hamma odam Lider Auto City'de edi.
4'te 5'te 2'te 3'te salonumdaydı adamlar. Kim minge düştü? Ula minge düşkenden ki ben 800'e düşürdüm. Videolarımda etken ben bittim hoşundan 700-800 koladı. 300-400'e bonus. Etken ben eken ben halktan yaşadık onu dersem yok. 300-400'e bonus koyamam. 400 dolar nonların... 400 dolar menge non koladı şu bittim hoşundan. Dip durup etken ben eken. Ben yaşırmakam ben. 800 dolarga düşürdük. Ular ham 800 dolarga düşürdü. Maşın satış için. Sat olmaya kaldılar da köpçülüge. 700 dolarga düşürdüm. Noylojlikten ular ham savda kıl olmazsan bitti, ikide, beçere, oddiyroq adam ya momlas doğru kep koyan adamga verdiler de, kidirgençe kidir oldular da ular ham berişti köpçülüge. Biz 600'ge düşürdük. Ular ham noylojlikten 600'ge düşürüp hazır köpçülüge domlayıp koyan hake. Oldun u gaplar yo'g'idi. Grafikler hakkında hayatta informasiya bermagan. Oldingi videolarını ko'ringlar do'stlar. Men çıkıp grafik hakkında ma'lumot berib boshlaganimdan keyin ular ham gapira boshladi grafik hakkında. Ma'lumot berib. Ma'lumot berib, ma'lumot emas. Meni qilib turgan ishlarimni gapira boshladilar. Meni chunki qo'rqadigan narsam yo'q. Shu uchun borini bor gapiraveraman. Ramon aka bitta savol aka. Aha. Ya gapni bo'lib qo'ydimmi? Yo, shuni tushuntirib bo'lay. Keyin 500'ge tüştük. Ular ham 500'ge tüştü de köp joylar tark etti joyunu da. O da endi kichkine joy açadılar. Açıkça kılıp ayet edik onu bize. Hazırki kunda 300 dolar koyup hafta kredit ki. Maşınlarda 300 kolada. Tepamda huda bitti gibi ayetteyim mi? Eğer bana koron keçi getirip ben tör oydan beri var ki arzama gen 2000, 3000, 4000 dolar fayda koyup biz. Lekin açıp koyup mu adamlar için açıp koyup mu? Foyda qilmasam ham xalq uchun ochib qo'yibman. Men yoshiradigan narsam yo'q. Xalq uchun mana shu joyda ochib qo'yibman. Aka nima? To'ray oldin yopib o'rardim men. O'z aytganingizda. Ha, to'ray oldin yopib o'rardim aka. Rahmonlar aka, nima sabab bo'lyapti? Xuddi shunaqa bo'lishi. Nima O'zbekiston aholisi kredit olib oldimi o'sha bir sira to'y bo'ldimi? Yo'q, aka, bitta narsa aytaymi? Bu narsada raqobat qilib ko'p joylarda sindirib yubordik. O'shani hisobiga endi non kam qo'yib sotadigan bo'lib qoldilar. Bu ham bora hozir bir 2-3 ta salonim yopilsa bor-ku. Aka ishoning, mana shu bitta mashinaga 1000, 1.5 ming qo'ysa, bitta mashin sotsin kuniga yetadi. Bizga o'xshab 5 ta mashin sotishmi shart emas. Bitta odam, sodda odam topadi, 1.5 ming tiqadi, bo'ldi. Bir kunda. Ha, bir kunda yetadi. Ular oldin shunday yurganda, 2 ta mashin sotib, shoxni yoqib olib kuraldı yoku alıp, iki tam aşında 3000 bar böldü. Bitir, bitirsen bitirmezse erteği kesin. İndin kesin. Aşın akılıp yürüşken de, ağzı klient borsan, akacan gelin, nima maşın beri, akacan, kaysı birini beri? Ya, ağzıma, bitti aylanıp gelip, yok akacan aylanmaya durayım. Nima kaysı birini kılı beri? Yalvarıp yürüptüler de indi. Şuna kapıp kaldı da, şuna kapı böyledi de. Rakabat bugünden ki, küçeyip gitkenden ki, şuna kapı böyledi de. Rakabat bulsa, narktıken kısaklar. Kanishna. Rahmonlar aka, ana bering endi qancha savol bersangiz. Haliga yaqinda oxiringi shu avtokredit yopilish bor, so'm dollar kursi yopilib bo'ldi-yu. O'shanda oxiringi 3 kunlikda bir kunda nechta mashina sotdingiz? Ochiq oydin ayting aka. Hammaga qiziq, hozirgacha 3 kunini aytaymi, bir kunini aytaymi? Bir kunda qancha sotdingiz? 76 ta 80 tagacha sotdik bir kunda, to'g'rimi? Birinchi kuni 76 ta sotdik, ikkinchi kuni 83 tami 85 ta shu atrof sotganmiz. Uchinchi kuni ham g'ayta bir 65'te, 63'te şunaka sotkenmiz. Abşi 225'te maşın 3 günde sotkenmen. Aklı yetmeydi hiç kimdi? Karan, hazır şimdi az mene hemmemizde salkem 2 milyon adam korup durdu da. Eğer ilacı bulsa, kança fayda kıyayızdı, bilsek bolar mı? Şunçaki bu kızık iş. Oşende mi? Onda fayda kıma gelmen. Onda şovşu kılış için, liderdi, kanda kalegini kursatıp kılış için başka bir oğlarga. Açıkça kılıp etmen. Halk için demeyipman, açıkça kılıp etmeyipman, asosiy maksat mende liderde kursatıp koyuş için, hafta kreditte sindirolganligimde kursatıp koyuş için kıgınmam yoldasam. Fayda kıgınmam. Fayda kıgınmam. Ya, fayda kıgınmam. Uzunun narxida bergan. Uzunun narxida bergan man. Koyulgan bo'lsa 100 dolar koyulgandir, bu robotchilar, ishchilarga bu mana salonda o'ziga ham yetmaydi u pul. Açıkça kılıp etmeyipman bo'lsam. O'zbekistonda avtomashinalar narxini tushiga Rahmonlar akaning katta hissasi bor deyshyapti. Nima deysiz aka shunga? Nima fikr bildirasiz? Endi bo'lishi mumkin-da, lekin endi 4 ta 5 ta salonimga mashin olmay qo'yinglar desam, bo'ldi, olmay qo'ysa narx tushib boshlaydi. Gap. Ochiqcha gap.
Çünkü 25'te 30'da sotdik. Aka oyiga 800'te sotardik. O'shanda. Oyiga 3ta joyim 800'te sotardi. Lekin reklamani ham yorardingiz aka. Bir oyiga mana shu salonimda o'zi 400'te 500'te sotgan. Aqli yetmaydi aka hech kimni endi. Bu rekordni hech kim buza olmaydi. Yangila olmaydi. Yangila olmaydi. Foydangiz gapiring bo'pti. Bir kunda hech bo'lmasa bir o'rtacha eng ko'p shu salondan nech pul topgansiz aka? Mana qolgan saloningizni qo'ying. Lider Auto City'da. Kunini aytsam, endi aka har xil sotib topganman kuniga. Oyini aytsangiz, oyini ayta olaman. Oy eng ko'p nech pul? 350 ming 300 ming dollar topganman oyiga. Shunda qancha avtokreditingiz bor? Masalan, to'lov ko'p aytasiz videolarda. Men ko'p narsamni avtokredit qilib olganman. Avtokredit emas, kredit qilib olganman. Kredit qilib olganman deysizmi? Uylarim 100 ming dollar kredit to'layman oyiga. Oyiga 100 ming dollar. 100 ming dollar. Bu yerga qancha to'laysiz? Nimaga? Bu mana bu joy. Arin, arin. 15 ming dollar to'layman. O 20 ming dollar xodimlarimda ishchi oyligiga ketadi. 15 ming dollar arenda to'layman. 15 ming dollar, 15 ming dollar bonus, monus. Mayda chuda shunaqa narsalar. Aka 100 ming ketardi bu yerga. 100 ming. Oyiga 100 ming rasxod qilardik. Lekin mana shuncha ishchini ushlab o'tiribsiz lekin. Aka 60 ta xodimni 5 milliondan hisoblang, o'zi 300 million pul bo'ladi. Oddiy hali ana bu glavniylari 10 million, 20 million, 30 million oladiganlar emas. Просто 5 milliondan oddiy xodim qilib 60 ta xodimni uring, 100 tagacha chiqib ketgan xodimim. Gapi yo'q, gapi yo'q. Endi kelmaydi aka, endi dollar nima bo'lmaydi? Valyutni bo'lmaydi. Agar xohlasam, agar xohlasam men o'zining narxida qo'yib yuborishingiz mumkin. Xohlasam o'zining narxida ham qo'ya olaman. Xohlasam bu ishni portlatib yubora olaman yana. Lekin vijdonim qiynalib turgan narsalar bor. Masalan, savol berishingiz mumkin nima deb turib. Mana shu avtomashinaga hozir qancha pul to'layapti? Men yoshirmayman. 3350 dollar to'layaptimi? Shuni kamida 3000 dollar puli yo'q. Yo'q bo'lib ketadi. 2,5 ming dollara. O'shanga rozi bo'lsalargina avtokredit olsinlar. Bitta mendan emas, любой joydan olsin. Bu narsa aytilmaydi. Aytmaydi hech kim. 2,5 ming dollar puli qisqacha qilib aytganda havoga uchib ketadi. O'ziga. Aslida havo emas. Оформление номер, техпаспорт, запретті өзі 600 доллар бөп қолды. Хысаблап чықсынлар. 100 доллардан ашық, алды сатты. 350 доллар, 400 доллар номерді өзі бөп кетті. Сұғырда чі? Мысал. Алы олар бар. Запреттің өзі 100-150 доллар. Опши 550 доллар пүл бөп тұрыпты, 600 доллар. Шу, алы алды сатты запреттің өзі. Мұна қоған автокредитчі әкөкаларымызан білады. Мені яқшы көрейдіген автокредитчілерім бар. Meni Alloh uchun yaxshi ko'rgan, meni so'zlarim to'g'riligi uchun yaxshi ko'rgan, haq gapirganim uchun yaxshi ko'rgan akukalarimizni Allohim jonini omon qilsin. Men qistam uchun bu narsalarni aytayotganim yo'q, ular uni bilib turibdi. Mana shu to'lovni 3,5 ming to'lagan pulini 2,5 ming dollar, 3 ming dollar rasxodiga ketganligi uchun men kerilib chiqa olmayapman. Sug'urtasini o'ziga ketib turibdi, misol qancha? Mana shu mashinaga mana 11 million pashti pul ketib turibdi. Mashina o'ziga. Bu degani 900 dollar degani. 900 dollar sug'urtasiga ketsa, 600 dollar оформлениесіге ketsa, mulk baholashini o'ziga 30 dollar ketsa, komissiya ustugasini o'ziga misol 400 dollar ketsa, firma ustugasini o'ziga 800 dollar, 1000 dollar ketsa, o'ziga ketar ekan. 2,5 ming dollar ketib turibdi. U rasxodlarni biz qilmaymiz. Bu rasxodlar bankka qilinadigan rasxodlar. Klientni o'sha pulini olib turib, o'sha rasxodlarini o'ziga qilib, o'sha o'ziga qilinadigan narsalar. Agar qani edi mana shu to'laydigan 3,5 ming pulidan 1,5 mingga ketsin mayli. 1000 dollarga ketsin, 1,5 mingga ketsin, men kerilib chiqardim. Mazza qilib. 3,5 ming to'laydigan pulidan 3 ming dollar rasxodga chiqqandan keyin, 2,5 ming dollar rasxod ketgandan keyin men qaysi vijdon bilan men kirilib chiqaman odamlarga, olinglar mashinani tekiniga deb turib. Aka shu joyga yana bitta savol qarang. Hozir birga akalar chiqadi, mana avtokreditda 1,5 ming bilan qilib beraman deydi. 10 minglik mashinaga, 10 minglik mashinaga ular shunaqa kraskasi bor, urilgan. Aslida bank top-toza rodnoy mashinani 12 mingga baholab qo'yibdi. Shu mashina 12 mingga baholangan, kraskasi yo'q, a? Ochiq haqiqat. Ochiq haqiqat. Kapoti, krilosi, eshigi yarimi yo'q mashinalar, ular 9 ming dollar turadi. Bankdan bankka buni kraskasi bor yo'qligini farqi yo'q. Bank kraskasi yo'q top-toza mashinaga 12 ming beradi. Ular nima qilishadi? O'shanaqa urilgan, turtilgan mashinalarni 12 mingga bankka tiqishadi-da.
9 minlik maşınla 12 min alıyordu, 3 min dolar kalıyordu mu? O maşın aslında 4 min bile çıkardı. Aslında. Klientten 1000 dolar aladı, 3 minini bankten aladı. Ola hiç kaçan 1000 dolar bile kalan 3 minini kısastan töle vermeydi. Halk kursan şu bile. Halk kursan 1000 dolar bile çıkarıp yapıyordu. Dep kursan halk. Bazı hafta salonlar has fakat privately satış kötü etken de. Çünkü 1000 dolar bile 1 min bile çıkardı. Klientte onu, bana şu maşın 9 min dolar tursa tanı. Hı. 13 bin harz bo'ladi bankdan. Ko'payib ketgan da-ki. Ha, aka. Endi ko'p. Undaqa qilib berishdi men ham bilaman. Lekin odamlar ertaga to'lashini o'ylashimiz kerak biz. Ha, aka. 10 ming bas 13 ming to'laydi keyin, ha? 13 mingga foiz minadi keyin. Ha. Bo'layapti, bo'layapti, xalqda alda tovarni o'tkazyapti. Gap yo'q, aka. Unda eshitishga nima deyalasiz, aka? Maqsad faqat tiqish bo'lib qoldi, tamom. Zo'r. Alloh. Alloh. Lekin bor narsani gapiryapsiz, aka. Haqiqatan. Men borini aytaman, aka. Baribir akukalar. Bilish kerak, masalan men ham bilmasdim-da hozir. Ey akukalar, ey odamlar. Faqat lider avtositdan olsalaring rasxod unaqa emas. Borib boshqa joylardan ham qiziqsalaring aytishim mumkin, ularda bor shunaqa, bizniki boshqacha. Hammasi bir go'r. Bitta bank. Hammasi bir xil. Hammasida shunaqa rasxod bor. Hammasi mana shu bundan battar qilib bersa beradi. Bitta haqiqatni aytaman. Mana Nexia 3. Mana qarang, grafik degan narsa o'zi mana shunaqa bo'lish kerak. Barcha rasxodlari yozilgan bo'lish kerak. Barcha xarajatlari haqida ma'lumot bo'lish kerak. Meni xonamda turibdi bir qog'oz, unga men tushunmayapman o'qib. 20 aka men tushunmadim o'sha qog'ozga. Mashinani tani qayerda deyapman, sug'urtasi qayerda buni deyapman, o'zlari grafik yasab qo'yibdi qolgan joylar. 20 xil narsa bor mana yerda. Boshqada. Ha, pul qayerga ketayotganini bilmaysan. Haligi joydan olganingda sotuvchiga tushuntirsang, faqat yana aldashadi. Aka, mana yerga mana uncha, mana u mana uncha, mana u mana uncha, mana u mana uncha, bosh to'lovingiz mana shuncha, oylik to'lovingiz mana shuncha. Gibnos. Ha. Chunki sotuvchilar o'shanaqa tayyorlangan. O'shandaqa 1 tinga qimmat grafik bilan odamlarga sotishadi. Mana masalan, menda mana yerda rasxodlar yozilgan turibdi. Boshqa joylarda esa mana bunday holatida kerak bo'lsa, mana bunday holatida chiqarib berishadi. Yarimtakka. Yarimini. Qolgan yarimi esa ichiga urib yorilgan, tiqib yorilgan. Oymoy. Ha, masalan, mana keling, mana shu mashinani olmoqchiman. Men keldim klient bo'lib. Mana shu Nexia 300 ni hisoblab bering dedim. Men chiqardim grafikni. Aka, ha? 3000 dollar to'lang. Oylik to'lov 3600 dan to'lavering dedim. Narx qancha buni deb turib so'ramaydi odamlar. So'rasa ham, aka sizga tanini dedi, mana yerdan sifrlarni almashtirib qo'yish qiyin narsa emas-da. Tanini boshqa joyda mana sizga dedi, men 9000 ga beryapman dedi. A liderga kelsa 9500 turibdi bu mashin. Qimmat. Nimaga? Liderga farqi yo'q, borini qo'yib qo'yadi. Qo'shi 9,5 minglik mashinani men qog'ozda manyaqida 8,5 ming deb yozib qo'yishdi. Men ham bilaman, lekin u uchun vijdon bo'lmasligi kerak. Vijdoni yo'q odamlar qilaversin. Menga farqi yo'q. Xullas, mana shu Nexia 3 haqida ma'lumot berib ketaman. Xo'p, bu Nexia 3 2020-yil mexanika ekan. Naqdga 9300 dollar, 9 ming dollarga olingan. 9300 dollar. 42 ming yurgan, kraskasi bor. Mana kraska bor deyapman-ku, odamlar olyapti-ku. To'g'ri. Siz bozorga boring, biron tomoshinda kraska yo'q. Toza hammasi. Hammasi toza, radnoy. Mastlar. 50 ming yurgan mastlar. Masta turibdi, salafanida turibdi. O'zinikida. Ha? Biz ham salafan taqqanmiz. Odamlar endi shu ko'ngli ko'tarilishi uchun shu bir xillari o'zi aytadi, bir toza mashina olborganday bo'lay bir mahallamga deydi. Iltimos qilishadi, bir chiroyligina qilib qo'yish uchun qilingan. Lekin bu masdan narsa emas. Bu rabochiy narsa. To'g'ri. Haqiqat. Ha. Bu mashin 42600 km yurgan, kraskasi bor, 2900 dollar bilan chiqadi mana shu mashin. Oylik to'lov 3600 ming so'mda tashkil qiladi. Oylik to'lov. Ha. Bu yaxshi. Mashin yaxshi sastanasi, sastanasi zo'r. Aka, Cobalt ko'rinmayapti. Shunaqa. Ularni alohida olib qo'yibman, jigarlar. Oxirida olamiz buni. Shunday. Mana monzalar bor. Monzalarda ham har xili bor, robotchilari bor, yaxshisi bor, har xili bor, yangisi bor. Xo'p. 5 probek monza. Xo'p. 0 18 ming dollar naqd pulga.
2 dona qolgan. Atmosferniymi? Atmosferni, 1.5 motor, 18 ming dollar naqd pulga. 2 dona qolgan, jemchuk svet, oq sveti. Qorasi qolmagan. Xo'p, bu qora emasmi hozir? Bu nima? 28 ming yurgan, bu probeglar. Ha. 5 probeg haqida ma'lumot berib o'taman. 6200 dollar bilan chiqadi. 6000 bilan qilib beraman. Oylik to'lovi 6 689 000 so'mni tashkil qiladi. Mana masalan, yana bitta sir sinovatdi. Odamlar nima uchun oylik to'lovini aytmaydi? Syomka qilganda odamlar qo'rqib ketadi deb turib aytmaydi. A undan ko'ra ayt, bilsin oylik to'lovini. Yoqsa telefon qiladi. Yoqmasa telefon qilmaydi. To'g'ri kelsa. Ha, to'g'ri kelsa oladi, to'g'ri kelmasa olmaydi. Doğru mu bolam? Instagram primo ketyapti mı? Assalomu alaykum barchaga dostlar. Rahmat. Sizlarda padeshkalaringda orqasidan ko'cha ko'yda yurganimda hurmat qilib Rahmon aka, demaymiz aka deb turib aytgan so'zlaridan men o'shalardan olgan bu mehr oqibatimdan hurmat qilib yonimga kelib ko'rishganlarini odamlar bir-biriga mehribon odamlar borligidan men faxrlanganimdan to'g'risi men shuncha narsalarni mana kitobini ochib tashayapman. Haqiqatlar. Ha, borini aytib tashayapman. Lekin aka xalqni dildagi gaplarni gapiraverasiz. Men aytaman. Nima biznes qilsam hammasini aytib chiqaman. Hali mana ertindan domga o'tmoqchiman. Bir ikkita uchta o'g'irlar bor dom qurib yurgan. Men qo'rqmayman. Ha. Qutulganim 6 oy bo'ldi, domimni bermaydilar. Yo'q, hujjati yo'q. Kadastr ham yo'q. Yo'q. Har oy telefon qilsangiz, aka shu oy beradi kadastr deydi. Sizni ham. Qarang aka, siz xuddi shuncha narsani bilasiz. Sizni ham kiydirishibdi-da. Endi buni. Ha, endi aytaman, hali biz bilib turib shunchalik bizni aldaydi. Chunki endi dom qurish oson emas. Hamma qurib yotibdi hozir. Vijdonsizlar. Ha, u aka bir narsani to'g'ri vijdon yo'q. Aka, aytaman-ku, o'zi sifatsiz qurib turganlari mayli bir taraf. Lekin vaqtida bermaganlar bu vashi o'tib tushadi-da. Aka bir yozing aka. Bir syomka qiling. Biz ham chiqaraylik. Ha, vaqtida odamlarni domini vaqtida bermasalar syomka qilib chiqarib yuboramiz. Domchilardan qo'rqadigan joyim yo'q. To'g'risi. O'zi hurmati bor domchilar vaqtida berib yuribdilar. Ha, domda. Ha, domni vaqtida berib yuribdi. O'zi hurmati yo'q, oldim, qochdim, 20 kishidan qarz olib dom qurib yurganlar bor. Yegan noni nimaligini bilmaydi. İşlese halolla bir işleş gerek. Vada verdi mi? O zaman üstüden çıksa vada veriş gerek. Maile bana bir yıldan beri vermediği onlara var. İyi. Dom diye. Bir yıldan beri domda olmaya yotkenler var. Beçerler. İşte vali bilir borgamız lan gibi. Ay yuragı sıkılıp gittin o bana ne? Hop demek bu Monza avtomaşinamız Kraskas top tozda 28.800 kilometre yürgen. Nakt pulga 17.300 dolar. Gel. Rabotchi avtomashina 28 ming kilometr yurgan. Kraskasi toza, bosh to'lovi 5100 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovini yoshiraymi aytaymi? Ayting. 6 689 000 so'mdan. Haqiqat? Men aytaman aka. Odamlarga to'g'ri kelsa oladi. Ularni aldab turib narsa tiqish shart emas. Tracker. Tracker beryapti. Jonlari sog' bo'lsin. Rahmat barchaga do'stlar. Umrlaring uzoq bo'lsin. Hammamiz mana shu birgalikda birlashsak, mana shunday haq gapni aytib turadigan odamlar bilan bor-ku. Padeshka qilib tursa chiqadi. Ha, padeshka qilib bular qo'llab-quvvatlasak bor-ku birgalikda do'stlar. Bizlar qo'rqmaymiz. Albatta. Bizlarda nima narsa bor? Mana aktivist, nimaga tashab ketdi aktivist? Bosim. Bizning xalqimiz padeshka qila olmadi shu balani. To'g'ri aka. Bizning xalqimiz hech narsa ko'rmaganda manday qilib yoshini o'tib ketdilar. A shu balani sudragani nechta bo'ldi, tortgani nechta bo'ldi? Sökkani nechta bo'ldi? Qarang, bolalarni zaharlashi uchun odamlar o'sha pul topishidan toymayapti. Surog'i o'tib, panglab, pilislab ketgan narsalarni sotyaptilar do'konda. Mana do'konda sotyaptilar. Qurtilgan. A shuni aktivist chiqardi shu narsani. Lekin bizning do'stlar ko'pchiligi padeshga qila olmadik. Ko'pchilik bolalar chiqadi, yuragida o'ti bor. Xalqqa yordam beraman deb. Prosta ko'pchilik bizda odamlar padeshka qilmaydi-da. Bitta like bosib qo'yinglar endi shu yerga. Bitta like bosib qo'yinglar, bitta padeshka qilib qo'yasizlar. Sizga ishonadi xalq aka deyapti. Konechno, rahmat, jonlaring sog' bo'lsin. Demak, ketmaysan ekan. Haqiqiy biznesmen, biznesni biznesda biladigan bolalar bo'lsa, kelsin. Toshkentda
Nima biznes bo'lsa, birgalashib qilamiz. Qilamiz. Ishchi o'rinlar yaratamiz. Qilamiz do'stlar. Biznes g'oyalar bo'lsa ham o'z patentimiz. Biznes haqiqiy biznes g'oyalar bo'lsa kesin. Albatta. Qilamiz. Aniq bo'lsa maqsadi. Tracker. Tracker avtomashina. Premier 2023 moshin 20085 km yurgan. Kraskasi top toza. Naqd pulga 18,5 million dollar. Naqqa? Naqd pulga. 23-yil premier 20,000 yurgan narsa qidirib ko'rsinlar bir. Albatta. Ko'tarlayapti. Mana shunaqa top toza narsa 18,5 million dollarga yo'q. Yo'q. 20,000 km yurgan kraskasi toza 4,100 dollar bilan chiqadi. Boshlang'ichi. Boshlang'ich to'lov. Oylik to'lovi 7,700 dan tushadi. Boshida shunaqa-da, 6,5 7,000 bilan chiqardi. Aziz yurtdoshlar, yana shu narsani aytib o'taman, qayta-qayta ogohlantiraman. Aha. Yandex qilaman deb turib yoki tavakkaliga qilaman deb turib avtokredit olishlaringni maslahat bermayman. Oilada 3 kishi, 2 kishi yoki aka-ukangiz yoki haqiqiy sizni aldamaydigan, so'zida tura oladigan inson va'da bersagina, qiynalib qolganingda yordam beraman deb va'da bersagina, olinglar. Ko'pchilik bo'lsa. Ha, chunki taksiga ham yo'qotib yurganlar bor shu pulda. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsak. Lekin maqsadi yo'q, tavakkaliga birga bo'lar deb turib, kredit olmasliklarini maslahat bergan bo'lardim. Bu kredit maqsadi aniq bo'lgan odamlar uchun chiqarilgan narsa. Hoy havasaki, havas uchun meni qo'limda 3000 pul bor, bugun moshim minishim kerak degan odamlar uchun chiqarilmagan bu. Haqiqat. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, mana shuncha narsani aytayapman. To'lagan pullaringda 80% demak rasxodlarga uchib ketadi. O'zlaringda rasxodlaring uchun qolgan 10%igina taniga o'tsa o'tadi, o'tmasa u ham yo'q. O'shanga rozi bo'lsalar, avtokredit ko'chadan oladimi, mendan oladimi, eshmatdan, toshmatdan kimdan olsa ham o'sha puliga, havoga, o'sha rasxodlariga uchib ketishiga rozi bo'lsagina olsinlar. Majburiy emas bu narsalar. Rahmon aka, oldin nima bo'lib ishlagansiz aka? Menmi? Ha, bunaqa gapirish uchun bir haqiqatni gapiraymi? Ha, bunaqa gapirish uchun men yolg'on gapirmaganman. Yolg'on gapirmayman ham. Shu uchun meni 25 yillik tajribam, jigarlarim bor, yaqinlarim bor. Hozirgacha meni yaxshi ko'rishadi. Qayerga borsa ham meni kak radnoy ukam deb tanishtirishadi. Menga qanday ishonsang, bunga ham shunday ishon deb turib tanishtirishadi. Biz ham shunaqa. Hech qachon uyaltirmaganligim uchun men. Man eshik-meshik yurib, latta sotib yurgan bolaman. O'zi. Ha, odamlarning eshigida. Ha, eshigini taqillatib yurib, narsa sotib yurganman. Xolajon, amakijon, tog'ajon, narsa olasizmi deb turib. Ochiqcha gap. Eskitdan shunaqa. Men ha, undan oldin bilard o'ynatganman, PlayStation o'ynatganman, Nintendo o'ynatganman. Marojni barlar ochganman, Xorazmda kafe ochganman, Ulfatlar degan ko'p ishlar qilganman. Hayotni o'zi xullas siz tarbiyalaysiz. Ha, ko'p ishlar qilganman. Lekin qancha ish qilgan bo'lsam ham, hattoki mana shu kafe, restoran ochganimda bor-ku. Qaranga, power aytardi-da, misol, o'sha yerdagilar. Men uje aytardim, bugun ovqat qoldimi, mayli, ertasi kunga amallab xolodilnikda saqlasalang, saqlanglar, bo'lmasam ishchilarga beringlar. Bugungi ovqatni ertaga qoldirmanglar. Ertasi kun kelib xolodilnikdan o'zim tekshirardim. Keyin sotuvga chiqartirardim. Shunday holatlar bo'lgan, meni zarar qilmasligim uchun daji hidlangan narsalarni ham sotishgacha borganlar. Kafemda, o'zimda kafemda. Siz bexabar. Men xabarim, yo'q, shuni xabar topganman-da men. Men ruxsat bermaganman. Shuni aka deyapti, bilinmaydi bu deyapti. Taklif bo'lyapti. Ha, hozir deyapti, bitta suvga chayib olamiz deyapti, berib yuboramiz deyapti. Bitta yoqqa pishirib olamiz, berib yuboramiz deyapti. Bilinmaydi deyapti. Bilmagani bilan, ko'rmagani bilan Alloh ko'rib turibdi-ku. Albatta. Xudo ko'rib turibdi-ku. Men o'sha narsalarni berdirmaganman. Meni powerlarim ko'rib turgan bo'lsa, ularga alohida salom. Like bosib qo'y. Ha, qanday? Mana aka, oldingi videomizda aytuvdingiz, damazlarni kerak bo'lsa, 1 so'm pul sizdan oldindan to'lovsiz qilib beraman deydingiz. Nima bo'lyapti aka o'sha ishlarimiz? Tez kunda. Endi xudo xolasa tez kunda yaxshi komment yozgan, yaxshi bir nima deydi, fikr qoldirgan haqiqatan ham ehtiyojman odamlarga bitta ikkita moshinni bosh to'lovini o'zim qilib beraman. O'shada shunaqa deydingiz. Shunaqa. Bitta ikkita moshinni bosh to'lovini o'zim qilib beraman. Qachondan bu qaror kuchga kiradi?
Yok, küçük kiri bugün. Ben kuzatamaz. Ben şu Instagram'da, YouTube'larda. Follar ya. Cüdeyim yakışı koment yazılgın. Ve o şu komentlere cüdeyim yakışı like yıkkın. Yok ki o şu şaraitini kurup, karab çıkıp durup. İkide üçte adamı kereyi bölse boş dolu onu uzun kıber ama, yordam ber ama. O nümasiye koşulup getirmedi mi ki? Tane geke? Yok, taneye koşulmaydı. Koşulmaydı. Damaz avtomaşinamız. Bir malol kuruşları mümkün adamlardan yaşırıydık, onlar sen yok. Naqd pulga 8200 dollar. Aha. Hozir kunda o'zimiz 8000 dollar, 7950 dollar olyapmiz. Genimiz bilan 8100 dollarga tushyapti. Uni olib sotarlar ham biladi, avtokreditchilar ham biladi. Men hech kimdan yashiradigan narsam yo'q. 100 dollar non qo'yib sotyapman naqd pulga. 8200 dollardan kimgadir kerak bo'lsa, kraskasi yo'q, pitnosi yo'q, biragi yo'q, damazlar kerak bo'lsa, kesinlar. Pitnosini tushunmayman. Menga 100 dollar bo'lsa ham arzonligi qiziqtiradi degan odamlar bo'lsa, ularda ham, ularga ham bor. 8100 dollardan beraman. O'sha pitnosiga, biragiga qaramay olib ketaveradilar. Boshqa joyimda turibdi. Indeksga turibdi misol, bozorda qo'yib qo'yibmiz, boshqa salonlarimizda qo'yib qo'yibmiz. Olaversin odamlar, undaqa kerak bo'lgan odamlar. To'lov qancha endi buni? Bu avtomashinamizga, Damaz avtomashinamizga 2450 dollar to'lanadi. Oylik to'lovi 3 million 300 ming so'mdan tushadi. Yomon emas, 3 million 340 ming so'm, 3 million 300 ming so'm. Yomon emas, 2450 dollar bilan. Toshkent shahar, Toshkent viloyat bo'lsa 2350 dollar bilan chiqadi. Nimaga endi Toshkent bilan nimani viloyatiga aka? Endi o'shani o'zlarga yarasha sabablari bor, chunki rasxotida farq qiladi. Rasxotida farq qiladi, shunday. Bolalarimiz mayli bunu qog'ozga o'rab aytib yuboraman mayli. Buni ham yoshiradigan sirim yo'q yurtdoshlardan. Viloyatlik do'stlarimiznikini, bizning bolalarimiz kechqurun mana oldi sotdi qilgan bo'lsa, taksiga berib olishadi. 3ta 4tasini yig'ib Surxondaryoga olib borishadi, odinochni akt qilishadi, boshqa qilishadi. Yoki bo'lmasam, mashinalarni riskovat qilib olib borishadi, olib keladigan bolalar o'shalarda rasxoti, qo'l haqqi ana shu narsalariga ketadi. Viloyatniki shunday. Bu labomizchi aka. 20 labo avtomashinamiz naqd pulga 8000 dollar kelib ketaversin. Biragi yo'q, pitnosi yo'q. Haydab spidometrlari uzib haydab kelinmagan. Men ko'zim bilan ko'rganman, Damazni, labolarni, taksis bolalar spidometrni uzib 10 ming yurib 15 ming yurib, 1000 kilometr, 1300 kilometr yurgan holatiga to'xtatib qo'yib, haydab yurganlarini ko'rganman. O'shandaqa damazlar kerak bo'lsa, ana 7700, 7800 tiqilayotgandir, olayotgandir. Olaversinlar. Menda undaqa narsalar yo'q. Men bergan narsamga javob beraman. Yurgan kilometriga, kraskasiga javob beraman. Mana yig'ida mandaqa pitnosi bor, yo mana yig'ida mana undaqa pitnosi bor, mashinalarni bermayman men odamlarga. Mendan shuncha pulga uyiga ro'zg'origa narsa olyaptimi? Defekti yo'q, chiroyli narsa olib ketsin deyman. Gap yo'q aka. Hattoki qo'y olganimda ham rasvo bo'yotgan qo'yni olmayman. Top-toza yaltirab turgan, top-toza nuqsoni yo'q qo'yni olib so'yaman. 60 kiloligini olmayman, undan ko'ra 40 kiloligini olaman. Chiroyli bo'lib turgan qo'yni olib so'ygim keladi. O'shanaqa, o'sha oladigan narsasiga odam maza qilish kerak. 8000 dollarmi aka bu? Labo avtomashinamiz 8000 dollar. Bosh to'lovi 2750 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lovi 3 million 160 ming so'mni tashkil qiladi. 3 million 160 ming so'mdan oylik to'lovi. Shunday. Savollar bo'lsa beringlar do'stlar. Bemalol. Mana primoy ketib turibdi mana. Primoyni ham sizlar bir YouTube'da ko'rsatinglar. Xalq buni primoy ko'rib turibdimi, yo'qmi mana? 300 ta odam ko'rib turibdi. Mana primoy bizda bir to'xtatib, stop qilib kelishib olib, gaplashib, qo'limda qanaqadir ssenariy undaqa narsa yo'q. Keling aka, men mana shu o'zi labo bizda obunachilar laboni yaxshi ko'radi, Damaz laboni. Shunga bitta birinchi kelgan mijozga bir qanaqadir bonus qilib bering. Bonusmi? 4ta balon podarka. Yumshoq balon. Ha, 4ta yumshoq balon sovg'a. Birinchi kelganga. Ha, birinchi kelganga. Olgandan keyin video qilib Instagramga qo'yasiz. Tamom jigarim. Gap yo'q. Mana birinchi kelgan klientga 4ta yumshoq balon sovg'a. Mashinga qo'yib qistirib chiroyli qilib berishadi. Xolasa laboga, xolasa Damazga. Farqi yo'q. Mayli Mahmudjon, Mahmudjonning kanali uchun bitta Damazga ham 4 ta yumshoq balon qo'yib beriladi. Laboga bo'lsam do'stlar. Bekbuxoro qolib ketmasmi endi? Hozir endi Bekbuxoro bilan avto mana Toshkent. Toshkent uz bor-ku.
Bu paçka mı bu ki? Tamam, biroz sözüyüz. Paçka yakın bu ha? Ha, şuna kadar. Şu benim masla diken mi? Gentry'e ha, bana o masla böladı. Bana 5 probek böladı. Nol böladı. Kuda kolası. Aldı bana. Oh hey canım hey. Aka bana 124 kilometre yürgen. Bana o masla değil adı. Bana o narsa masla değil adı. Tekşirilgen bana ki dostlar. Bana bana da opkip körzatınlar. Moşunlar tekşirilgen. Kres kes kozaya ki kres kes. Ona kadar hayırlanmagan. Yet tova. Şu. Hakiki maslan ko'rsatamiz ekan da aka. Ha, aka masla degani mana shunaqa bo'ladi. Mana aka, changi bilan turibdi jonivor. Ey, abez yo'q demanglar, mana abez turibdi. Bor, bor, bor. Kamerani olmanglar aka. U abez doyla mana abez. Ha, ana. Hamma narsasi bor, lyuki bor, abezi bor. Men bitta narsa aytib o'tib ketaman. Do'stlar, bu jentralar uchi to'xtatildi. Endi chiqmaydi bu jentralar. Shu bersa shu yilda oxirgacha berar. 23 uchi. Jentra chiqmaydi endi. Olib qolgan, olib qolaversin. Shuncha bosgan jentralarimiz qayerga ketdi aka? Sotdim aka, hammasi ketdi. Hammasini? Hammasi sotdim, ha. Bitta, ha. Mana jentra avtomashina. Naqd pulga, naqd pulga 16700 dollar. Bir ragi bor, defekti bor. U yoq bu yoqida ishlab muammosi bor, kerak bo'lsa 16400 dollardan bor. 200 dollar. Qilib beramiz. Ha, uni ham qilib beramiz. Aniq narsa kerak bo'lsa 16700 dollar. Bosh to'lovi 4700 dollar bilan chiqadi. Bosh to'lovi. 4700 dollar bilan olib ketishlaring bo'ladi. Best probek masla 23.0. Faqat qorasidan bor xolos. Oqi ham bor. Oqi ham bor. Xolosa oqini olib ketsinlar, xolosa qorasini olib ketsinlar, farqi yo'q. Qaysi arzonroq, oqimi qorasimi? O'zi qora ozgina arzonroq edi. Nimaga? Bizda shunday-ku. Nima kamroq chiqsa, u qimmatlaydi-da. Ko'proq chiqib turgani arzonlab boshlaydi. Oldin oq ko'p edi, qora kamroq edi. Qoraga odamlar hamma qoraga to'lab tashadi, oqqa juda ham kam odam to'ladimi? 100 ta qora chiqsa bitta oq chiqyapti. O'shani hisobiga nima bo'ldi? Oq defitsit bo'lganini oq top chiqqan odam bilyapti-da, qoradan narxini baland aytib o'tiribdi. Majbur bo'lganingizdan keyin oq kerak salonga olasiz-ku. Do'stimdagi jigarrangda o'shani so'rab qo'yapti. Demak, siz salonda narxini o'zingiz xarid qilayotgan mashinalarga qarab past yoki baland baholaysiz ekanda, ha? Nimasini tushunmadim? Narxini, mana masalan, salonda sotiladigan narxni nimaga qarab belgilaysiz? Salonda sotiladigan narxmi olinishiga qarab? Olinishiga qarab. Ha, tushunaldim. Endi bunday, masalan, boshqa avtosalondan, u avtosalondan bo'lmaydi, to'g'rimi? U davlat avtosalonlari ular. Endi nima? Ular odamlar 3 oy, 5 oy kutib turib, olib chiqadi. O'sha olib chiqqan, kutib olib chiqqan odamlardan sotib olamiz biz. Ular bu ishni biznes qilib olib qo'yadi. Sizlar nima qilmaysizlar? Yo, biz to'lamaymiz ham, to'lamaymiz ham. Yo'q, to'g'rimi? Masalan, siz oldingiz aka, bugun masalan 30 ta yoki 50 ta Gentra oldingiz, yoki 50 ta Cobalt oldingiz. Xo'p. Oradan 1 hafta yoki 4 kundan keyin siz olgan narxdan umuman bozorda ham narx ko'tarilib ketdi, lekin siz eski narxdan arzon olgansiz. Qanaqa sotasiz? To'g'risini aytaymi? To'g'risini ayting, konkret. Men yolg'on gapirmayman, chunki narx ko'tarilsa, ko'tarilgan bahoda sotasiz. Hamma ham. Tushib ketsa, tushib ketgan bahoda sotasiz. Men hozir ba'zi birollarga o'xshab bitta yolg'on gapirib yorsa bo'lardi yaxshi ko'rinish uchun. Yo, to'g'risi odamlar ko'pchilik shunaqa bo'ladi-da. Olgan narximga ozgina qo'yib, bozordan 1500 dollar kamiga sotgan bo'lardim dedi, hayotda qilmaydi u ishni. Gap yo'q. U ishni hayotda qilmaydi. 15 ming dollardan olgan mashinani bozordagi 17 yarim mingga chiqib ketsa bor-ku, kerak bo'lsa 17700 dan sotadi. Qo'shib deng. Ha, ochiqcha gap, lekin 15 mingni oldim. Mana xalq maza qilsin, 15,5 mingdan sotay yo 16 mingdan sotaveray men demaydi-da. Chunki o'zi keyin 17 mingni oladi yana boshqatdan. To'g'ri. Ochiqcha gap. O'zingiz ham aytgansiz-ku buni, to'g'rimi? Bozor narxida olib qolasizmi yoki bozordan ham arzon olib qolasizmi? Shuni ham to'g'risini ayting aka, mana xalq ko'rsin. Mashinasiga javob bersa, bozor narxidan kerak bo'lsa 50 dollar qimmatroq olib qolaman. Qimmatroq olaman. Ha, olaman. Demak, trading xizmati do'kanidan olib qolasiz. Ha, olaman, olib qolaman. 50-100 dollar qimmat ham olib qolaman. Lekin mashinalar. Ha, lekin mashina yaxshi bo'lsa. Ha. Yarimi ulangan bo'lsa olmaymiz. Bular yangimi? Bular best probek. 20, 25 ham chiqdi, dedi. Katta shovshuvga sabab bo'ladigan narsa 25 lari chiqdi.
Birkasi 25'te. Hayır, endi 25. Dostlar, bitta yangilik, bitta yangilik aytaman sizlarga. Aha. 2025-yilda yo birinchi choragida yoki ikkinchi choragida Cobalt avtomashinalari ishlashini to'xtatadi. Sabab, eshiting oxiriga, sabab. Sabab buni yangi versiyasini chiqaryaptilar. To'ppa-to'r. Buni yangi versiyasini chiqaryapti. Endi bu ham boyagi Lacetti bilan Gentra qanaqa edi? O'shandaqa bo'lib qolmasa bo'ldi. Ha, ochiqcha gapdi. Endi bundan yaxshi bo'lib chiqsa, biz hammamiz rahmat aytib qolamiz. Xalqimizni o'ylab, yana ham yaxshi narsa chiqarganligi uchun. Lekin buni oldini chiroyli qilib, orqasini chiroyli qilib, motorning yarimini olib qolgan bo'lsa, ana mikrofonlarini olib qolgan bo'lsa, ABS-larini olib qolib, bez-abez bersa, yoki bir bo'lmasam rullarni yana ham prostoy, eshiklarini yana ham bakalashkadan qilgan bo'lsa, unda xalqimiz albatta rozi bo'lmaydi. Lekin 1.5 bo'lib chiqadi. Chirog'i qora etirib chiqildi ekan. 4 ta balon diskasi, kak jentrani diskasi ko'rsib chiqadi. Nima bo'lsa ham bundan yaxshi qilib chiqarishini qolamiz. Albatta. Narxini ko'tarmasdan. Narxini ko'tarmasdan. Shunday, ikkita narsa qo'yib turib, ustiga 30 million qo'yib yuborsa, u yaxshi emas u. Eski holati yaxshi. Cobalt avtomashinamizda oylik to'lovi arzonroq bo'ladi, bosh to'lovi balandroq bo'ladi. Xafa bo'lmaysizlar do'stlar. Mashinada Cobalt avtomashinani sizlarga 13400, 13300 demaymiz. Aha. 13200 ham demaymiz. Ayt. Endi xafa bo'lmaysizlar aziz yurtdoshlar. Oldimda gitara yoki nimadir qo'yib chiqa olmaganligi uchun sababi yaqinda mani dadam olamdan o'tib qoldi. Men shu uchun xudo xolasa kelgusi videolarda dadamni 40 ni o'tkazib olgandan keyin inshaalloh bir keyin yaxshi bir yangiliklar bilan chiqaman. Boshqacha proyektlar. Ha, hozirgi holatda zo'r kayfiyat bilan chiqa olmadim. Men mingdan ming uzr so'rayman. Qo'limdan kelguncha harakat qilyapman. Sizlarning ko'ngillaringizda olishga yurtdoshlar. Demak, Cobalt avtomashinasini naqd pulga 13200 ham demaymiz. Aha. 13150 ham demaymiz. Xo'p, 13100 dollardan olib ketaversinlar. Qora oq farqi. Farqi xohlaganini olib ketsinlar. Ja, kelishsalar Zoirjon yana ham kelishtirib berar. To'g'rimi? Siz ham bitta gapiring aka. Sizdan ham bitta eshitdik aka. Aka, desa birinchi kelgan mijozga gapiring. Mayli, birinchi kelgan mijozga nima qilib berasan, mayli? Birinchi mijozga? Ha. Pollik benzinni qilib beramiz 13100. Pollik benzin ichida ketadi. 13100. 20 litr benzin. Ha, naqdga sotilgan narsada o'zi bonuslar yo'q. Yo'q, to'ppa. Faqat kreditga bersakgina foyda bor. Aha. Naqdga sotiladigan mashinadan foyda yo'q. Chunki foyda qilmaydi. Foyda qo'yib bo'lmaydi. Ha, aniq. Chunki oldimizda bozor bor. 4 ta 5 ta salonlar bor. Salon to'g'rilaydi. Ochiqcha gap. Shuning uchun naqdga men past qilib qo'yibman narxini. Xo'p. 13100 dollardan xohlagan svetingizni olib ketasiz. Bularda ochiqroq sveti bor. Xohlasangiz 12900, 13000 dollardan beramiz. Muammosi yo'q. Xo'p, avtokreditga bo'ladigan bo'lsa 3650 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 5200000 so'mda tashkil qiladi. Mana azobunachilar, Cobalt'larimiz. Xudo xolasa xohlagan svetlaringizni olasiz. 24 bez probek, 0 avtomashinalar. Endi yana qanaqadir savol javoblar bo'lsa jonim ustiga bersalaring bo'ladi. Aka, inomarka avtomashinalarini sotish, avtokredit qilib berish rejangizda bormi, yo'qmi? Inomarkami? Aha. To'g'risini aytadigan bo'lsam, yo'q aka. Men boshqa bir soha, boshqa bizneslarga o'taman. To'g'risi shu qo'li xalqqa manfaati keladigan, iloji boricha foydasi tegadigan bir yaxshiroq ishlarga o'tamiz inshaalloh. Aka, BYD nima bo'ldi? Haydab yuribmiz. Eshak arabaga o'xshaydi. Hozir uje salkam uje yarim yil haydab. Xudoning o'zi kechirsin-da, bir qarasang buyog'i ishlamay qoladi, bir qarasang buyog'i yonmay qoladi. Aka, 2026-yilda, 2025-yilda 2023-yilda olingan elektromobillar 2025-yilda oxirida yoki 2026-yilda oxirida 2 yil kimligini ko'rsatib boshlaydi. Ha, hali 1 yil bo'lgan yo'q-da. Hali yangi-ku. Ha, nimachi u? Santa Fe-chi? Santa Fe elektromobil emas u. Yo, u ham inomarka-ku. Shunday. Yaxshimi? Yaxshi mashin. Hyundai Santa Fe yaxshi. Endi masalan, xo'p, mana shuni yaxshi deyapsiz. Shulardan olib kirmaysizmi aka? Endi ular
Mana qarang, sizga misol keltiraman. Arzoni, unaqa yaxshi emas. Mashinalari qimmati bizni xalqimizga qimmatlik qiladi. Cho'ntak bob mashina emas. Ekonomichni mashina emas. Bir baquvat mashina emas. Jonimiz bizni odamlarga urib, tepib minadigan mashin kerak. Ham arzon, ham baquvat, ham iloji bo'lsa benzin ichmasa, ham iloji bo'lsa moy ham yemasa. Yaxshiroq narsa kerak. Moyami metan tushsin deydi. Havoga yursa demak. Havoga yursa iloji bo'lsa. Chet davlatlarda aka elektromobil vobshe minmishmaydi. To'g'rilik. China deydi. No deydi. Minmaymiz deydi. Men nechta davlatga bordim, Xitoy mashini yo'q. Faqat bizda O'rta Osiyoda bor. Nimaga? Bepulda minish. O'shanga qiziqadilar. Ertangi kunga emas, yoki sog'ligiga emas. Ertangi kuni qaramaydi-da, o'sha to'kka tiqib turib, arzoniga qiziqishib. A siz elektromobil haqida gapirdingiz-da, to'g'rimi? Shunday. Kompaniyasini aytmaymiz, men biz elektromobil haqida fikrimizni bildirdik. O'zingiz minib yurgan mashinangiz haqida fikr. Ha, shunday, o'zim minib yurgan mashin haqida fikrni bildirdim. Yana markalar keldi, elektromobillar O'zbekistonga rasman kirib keldi. Shuning uchun dev mashinalarni endi o'zbeklar umuman xarid qilmaydi. Kim aytdi bu gapni? Kommentariyga ko'p o'sha. Shunchidan rahmat. Chekinaman deyapti. Ular borku, ular bekor gapni gapirishibdi. Ular elektromobilni E harfiga ham o'tirib ko'rmagan u gapirib turganlar. U oldin boshda bir Spark minsin, keyin bir Gentra minsin, keyin bir Cobalt minsin, keyin fikr bildirishga aqli yetadi. Keyin yana bitta 15 ming dollarga men O'zbekistondan Gentra olaman ekan. A biz Qozog'istonda ko'ryapmiz 15 mingga BMW Innomarkalar olyapti, Rossiyada mana qolyapti. Videolarga nima deymiz endi? Ko'chib ketsin deymiz-da, nima derdi? Ko'rmaga. O'sha ko'chib ketsin. Aka, hamma joyda o'zini narsasi bor, hamma joyda. Qayerdadir Qozog'istonda Innomarkalar arzon bo'lsa, boshqa narsalar boshqacha bo'lib yotibdi. Aka, masalan bir chet davlatlarga mana borib kelamiz-ku. Chet davlatlarda yaxshi taraflari ham bor, yomon taraflari ham bor. O'zbekiston tinch. Ha, bizni xalqimiz mehribon, aka, bizni ochidan hech kim o'lmaydi. O'lmaydi. Chet davlatlarga yiqilib yotganlarni ko'ramiz, ochidan o'lib yotganlarni ko'ramiz. Ko'p narsalarni ko'ramiz, aka. Bizni xalq, bizni yurtimizda yurt hech qayerda yo'q. Prosta sal agar biz xalqimiz, yurtdoshlarimiz to'g'rilanadi bu. Boyagi lambadaga tushib yotgan yarim yalang'ochlar, boyagi Instagramda hozir likillab yotganlar davri o'tadi hammasini. Tugagandan keyin o'sha nima deydi, bezib qoladilar. Hamma narsa o'sha sartarofga bo'lib oladi. Biz bir 30 yillardan keyin bo'ladi bu, mo'jiz 10 yildan keyinmi, mo'jiz 5 yildan keyinmi, 20 yildan keyinmi? Bizni davrimiz oldin chet ellarda ham bo'lgan bunaqa davrlar. Eski davrlar, o'tish davrlar. Bora-bora o'sha spokoyni boshqa bo'lib qolganlar. Aka, bu video endi qaysi kungacha ta'sir qiladi? Masalan, bugungi bu mana videomiz, xudo xolisa, bugun 18-chislo bo'lsa, ittaga chiqardi. 25-chislogacha. Va xonaga avtosalonni oldiga ham mashinalar terib qo'yilgan. Keling, shularni bir ko'rsatib o'tamiz. Jonimiz ustiga. Bir savollar yo'mi boshqa bir? Boshqa? Qanaqadir savollar bir bo'lsa aytinglar. Ha, hozir tashqarida bitta ko'raylik. Xalqni dardini, xalqni ichidagi kommentariya yozib turganlarni misol fikrini bilasizlarda bari bor. Mashina yo'q deganlarga aziz obunachilar. Aka, boya aytdingiz, 25 Cobalt boralar bor dedingiz. Shunga nima izoh berasiz endi o'zingizga? Qanday 25 Cobalt? Biz 24-yilda turibmiz. Yo'q, endi bunday. Hozir har yili bo'ladi. Ha, har yili bo'ladi. Bu bir sensatsiya narsa emas. Chunki 24-yil uchun ishlab chiqarilgan kobotlar tugadi. Albatta. 25-yil uchun ishlab boshlagan kobotlarni beri boshlaydi. 25-yil kobotlar beryapti. Texpasporti 24 bo'ladi. Yanvardan keyin texpasport 25 bo'ladi. Ha, 25 ko'tib qoladimi? Shunday. Aka, endi bitta narsa, men bitta narsani faktini aytib o'taman. Lekin sotishmayapti-da. Kelinglar, ko'cha sovuq ekan, sovuqda turgan bilan baribir birov bir sim bermaydi yoki kim shuni. Mashinalar VIP. Hamma ularga like bosyapti. Nima uchun, Rahmon aka? Qaranglar, jigarlarim. Bitta narsani aytib o'taman-da. Men boya siz aytdingiz elektromobil haqida fikr bildirtirdingiz-ku, elektromobillar kirgani uchun jem sindi, undan bunday. Jem hech qachon sinmaydi. Chunki bizni
halkımızda 95% 97% GM minada. 37 minge olingan elektromobilde 22 minge oldum. 15 bin dolar kamiga. Mart bo'lsa aytsinlar. 15 minge Gentra olib turib 5 minge sotganlari bor mu? Yok. Hayotda sotmaydi. Avrupa kusya bunca gitmiyor. Aka, bitta narsa aytaymi? Meni mana Xorazm xalqi ko'rib turgandir, yuzlab mashinani vikupga berganman. Gentralarda o'sha vaqtlar 110 millionga, 120 millionga olib, 140 million, 150 milliondan berganlarim bor. Bundan 3 yil oldin, 2 yil oldin o'sha 130, 140 milliondan vikupga 1 yilga berganman. Qutulganlar 23-yilda. Mana hozir 24-yilda turibmiz, aradan 2 yil o'tdi. O'sha mashinalarni hozir dollarga o'raydigan bo'lsak, o'sha vaqtlarda men pachka 21-yil, 22-yil Gentralarni 11 ming dollardan berganman. Yangi. Ha, 11 ming dollar, 10 ming dollar, 10 ming dollardan tushgan o'shalarga. Boring 11 ming dollarga so'mda berganman. So'mda olganlar. Xos sotaman desa 13 mingdan kam sotmaydi. Foydasi bilan sotadi aka. Yana minib-minib. Zarar qilib turgani yo'q. Aka bu vikupga bersa bo'lmaydimi xos mashinalar? Xudo xolasa uni ham bir yo'lga qo'yamiz inshaalloh. Nasiya savdo. Nasiya savdo uni ham yo'lga qo'yamiz inshaalloh. Shunaqalarni qilaylik bir xalqqa bir foydasi tegadigan video qilaylik. Yurtdoshlar, Gentralarni yo Cobaltlarni 15 mingga olib 5 mingga sotganlaring bo'lsa kommentariyada bildiringlar. Lek mayli 15 mingga olib 13 mingga sotgandir. 12 mingga sotgan. 10 mingga 3 ming zarar qilgandir. Lekin elektromobillarga o'xshab 15 ming 20 ming zarar qildirib o'tirgan yo'q GM avtomashinalari. Albatta. Ochiqcha gap. To'g'ri bo'lishi mumkin. Qanday avtomashinalari? Traverslar, misol, Taholar, qimmat. 90 ming dollar, 100 ming dollarlik uni olgan odam biladi uni. Mingandan keyin kamiga sotsin-da, boshqa odam ham mazza qilib minsin-da uni. 80 ming, 70 ming, 60 ming dollarlik mashin bilan bu misol bu mashinalar tenglashtirib bo'lmaydi-da. Lekin Onyx Tracker'lar ham hozir shu ahvolda bo'lyapti-da, aka. Onyx Tracker'larmi? Ha. Mana to'xtadi-ku u ham. Aksiya ham to'xtadi-ku. To'xtadi. Endi ko'tariladi. Endi ko'tariladi yana. Lekin 25-yilda meni diagnozim bo'yicha mana kreditga oldi hamma, foizsiz, foizsiz, foizli bo'ldi. Narx tushadi. Onyx bilan Tracker'ning narxi keskin darajada tushib, bozor menimcha Onyx bilan Tracker'ga to'lib kelsa kerak. Shuni bo'lishi mumkin. Bir narsa deyolmayman. Bag' etmoqchi endi avtokreditdali to'lalmay ko'pchilik sotib yuboradi-yu. Shuni hisobini aytib oldin olib etyapti. Ilohim xalqimizni duo qilamiz. Mayli nima bo'lsa ham boshqa savollar yo'qmi? Yo'q. Qanaqadir savollar bo'lsa beringlar. Bu safar kelganda har bitta odam 5ta 5ta savol tayyorlab kelsin. Shu shart bilan video qilamiz. Gap yo'q. Kelishdikmi? Kelishdik. 5ta 5ta savol. Xalq dardi bilan berib turgan kommentariyadagi savollarga chiroyli javob bera oladigan bo'lishimiz kerak. Qanaqa savol bo'lsa ham xafa bo'lmaysiz. Farqi yo'q. Lubboy savolni bering. Gap yo'q. Hozir bering xohlasangiz. Hozir beringlar xohlasangiz. Beringlar. Qarindoshlar, kommentariyaga yozib qo'yinglar, qanaqa savol bo'lishmas. Qaqshatqich beradigan savollarni ham shunday naqd tushiring desa tushirib yuboramizmi aka? Inshaalloh harakat qilamiz. Qo'limizdan kelguncha harakat qilamiz. Gap yo'q, shu joyda bitta duo qiling aka xalqimizga. Sog'lik salomatlik bo'lsin, tinchlik omonlik bo'lsin. Amin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yurtboshimiz omon bo'lsin. Allohim har bir insonni, mana musofirchilikda yurgan aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni Allohim farzandlari, ota-onalari bag'riga sog'-salomat yetib kelishini Allohdan so'rab qolamiz. Amin. To'kinchilik bo'lsin. Bir-birimizda bo'lgan mehr-oqibat uzilmasin. Hammani uyida to'y bo'lsin, yaxshi kun bo'lsin. Allohim hammani ishini rivojini bersin. Alloh aka, ishlarga omad. Do'stlar, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Sog'likda ko'rishguncha hammaga omad, sog' bo'lasizlar do'stlar. Albatta, ravno bir haftadan keyin ko'rishamiz.